Chukotkasining birinchi soni Ahataka Xudoyar. Didorni bog'lab qo'yganmiz ovqatlanishga. Shu kalorni yoqish uchun qancha yurishga 20 ming qadam chiqdi-da. Eng qiyin protsess. Uyda o'tirgan odamni zalga olib kelib olish. Bitta qizni sevib qoldim, qanaqa unutsam bo'ladi. Ikkita qarama-qarshi jins vakillarining o'rtasidagi zanjir ovqat hazm qilish sistemasi. Yeyish uchun yashaydigan bo'lib qolamiz. Men to'yish uchun yemayman. Yeyishim kerak bo'ldi o'sha narsa. Bitta stolni ustiga kelib o'tirgan erkak ishtaha bilan kelib o'tirganda e'tibor berganmisiz? Hamma narsani chapillatib yesa ayoli ham xursand, oilasi ham xursand. Bir oylik trenirovkam tekinga qilganman. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Kuch podkastining xudo xolisi birinchi soni va kuch podkastda erkaklar mavzusini ko'taramiz. Mujskoy tema bo'ladi. Erkaklarning muammosi, munosabatlar, muskul, xotira, pul va hokazo. Xudo xolisi bugungi mehmonim sizlarga juda ham asqotadi, juda ham foydali bo'ladi degan umiddaman. Palimon Bo'yinson haqida eshitgansizlar, sababi Bo'yinson oxirgi paytlar Instagramda va YouTube da umuman internet tarmoqlarida juda ham trendga chiqib ketdi. Ahataka Xudoyarov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmat Davron shunchalik taklif qilganingizlarga. Bugungi kuch podkastida xudo xohlasa hammaga kuch podkasti. Ну, birinchisiga endi radio so'ragandim, gapirasizlar. Ozgina texnik muammo bo'pti. BI faqat parvardigor. Значит, ikkinchisida undan ham yaxshiroq g'oyalar bilan chiqdik. Yaxshilikka bo'ldi hammasi. Men juda xursand bo'ldim. Balkin birinchisi sayoz chiqarmidi, unchalik ko'nglim to'lmadi deb, ikkinchisida mana mukammalroq qilib chiqarishga harakat qilamiz. Nima uchun kuch deb nomlaganini Davron o'zi tushuntirib o'tib ketadi. O'zimni versiyamni gapiraman, bugungi kunda kuch hammaga kerak. Любой sohada kuch kerak. Yutuqdan tortib to yutqizishgacha. To'g'rimi? Boshlaymizmi bunda? Shunaqa boshlaymiz. Akkuratni. Masala. Xo'p. Aka o'zi mana men bir semirib ketdim hozir bir yerda. Da, oldimga kelganingizni eslayman. Da, da. Necha kilo edingiz? 113 kilo edim. Hozir 103 ga tushdim. Bir oydada? Da, plus minus 1 oy, 1 hafta bo'ldi. Masala nimada? Sezdimki, hatto shu paypoq kiyib turganimda shu qorin xalaqit berish boshlab turdi. Hali qorin chiqib ketgan emas. Endi bo'yim hisobiga deb o'yladim, men uncha bilinmadi. Va internet tarmog'ida siz chiqish boshladingiz. Haliga rolikingiz bor-a? Ana haliga классический емес, спортивный емес? Да. Спортивный емес, классический. Классиканың ішінде спортивный телосложение, да? Да, да. Худды шу ролик көрдім, мен ойладым, ей дедім, бұнақ формадағы адам бар екен. Е, барышым керендім, алдызге келдім. Менде бітті асоси сауал, мен үш көпчілігім бұл сауал қиынып тұрған болушы емес. Әкен, мәшғұрлы қалай екен, мен ақырғы бір нече ай ішіде, judayam trendga ko'tarilib ketdingiz. Aktiv podpischilar yig'ilib ketdi, boshqa bo'lib ketdi. Siz bilan qo'yilib turgan podkastlar ham boshqasilar ham yaxshi prosmotr yig'yapti. Mashhurlikmi? Qalay ekan mashhurlik. Boshqani yo'nalishida bilmadim, meni yo'nalishimda juda ham mazza ekan. Chunki men iloji boricha har bitta yigitni hayot yo'lidagi past balandni gapirishga harakat qilaman-da. Chunki niyatlarimiz bir xil-ku. Da. Demak, yutqizishlarimiz ham, yutuqlarimiz ham bir xil. Yutuqlarimiz hammasini kulminatsiyasi Franklinga borib taqaladi. Yutqizishlarimizki ko'pincha либо kasallikka taqaladi, либо nimadir travmaga taqaladi-da. Endi mashhurlikka keladigan bo'lsak, o'zimni mashhur hisoblamayman, to'g'rimi? Prosta akukalarim ko'paygandan, oilam kengaygandan juda ham xursandman. Bu ideal. Mazza. Любой joyga kirganingizda sizni taniydigan inson akuka deb, masalan, kuni kecha qizim bilan Mega Planet oldida aylanib yurganimda bir tikuvchi yigit ekan, juda ham zo'r brendni eshitganman. Oldimga kelib so'rashdi-da, "Aka, men sizni muxlisizman. Leon shim bilan Leon rubashka sizga atsey dushi tikib berishimga qarshimasmisiz?" deb berib ketishlari. U aka-ukada men bilan ko'r-ko'rona aka-uka mana ko'rishib tanishdik-ku. O'sha narsasi bilan men mazza qildim. Qolgan narsasi hammasi joyida. Oxirgi bosh og'rig'i yo'q. Yo'q, yo'q. Oxirgi 10 yildan beri qilgan ishlarimni eng oxirgi 10-yilida mediaga olib chiqdim xolos. Da. Postoyanno shunaqa yashaganman, prosta buni ko'rsatdim Instagramda. To'shda "Это возможно" dedi-yu. Ilojisi bor deb. Mashhur hisoblamayman, no qo'pol qilib gapirganda kayf. No. Voy. Og'ir tushmadim hech qanaqa. Mana misol uchun mashhurlik mas'uliyati bor. Ko'proq pul topish boshladingiz bu to'chni. Ha. Ko'proq odam oldingiz kelish boshladi. Men o'zim energiyamni oladi. O'zingiz ko'rgansiz. Shu ma'noda, ya'ni chunki juda ham ko'p insonni umid bilan kelgan insonni mas'uliyatini olasiz o'zingizga qanaqa ma'noda? Qaysidir joyda hayotimda burilish qilib ber deydi.
iloji boricha o'shancha kirib kelishidan oldin esingizda, kirib kelganda shoshilib kirib kelganingizda birinchi boshlaylik, shoshilmanglar. Boshlaylik dedi. Yo, qachon boshlaylik? Chunki mas'uliyatini bilaman. Sindiraman deb kirib kelgandan keyin bilib boshlab olaylik deyman. Mas'uliyati og'irdi, chunki meni yomon ko'rib qolish kerak emas. O'qituvchi dars berganda ikkita darsidan keyin bitta darsi savol-javob bilan o'tadi, to'g'rimi? Bilasizmi, maktabda bilasiz, keyingi dars faqat savol-javob. Mani yo'nalishimda faqat o'rgatish bilan o'tadi. Hech ham savol-javob yo'q. Hech qanaqa uyga vazifa yo'q. Faqat savol-javob, savol-javob. Bu energiyamni olaman. Faqat o'rgatishim kerak, o'rgatishim kerak, o'rgatishim kerak. Boshlang'ichdan to oxirgacha o'rgatib borishim kerak. O'shani mas'uliyati og'ir. O'shancha ko'pincha zaldan keyin chiqqanimda telefonim o'chiraman. Prosta oilam bilan bo'lib uxlayman. O'sha joyini qiyinchiligiga olmasa, no kasbimni yaxshi ko'raman. Nima sababdan bunaqa ishonchsizlik odamlarga nisbatan? Negativ naqa bo'lganmi? Men o'zimga ishonaman. Ular sabriga ishona olmayman. Vot shu masala. Ya'ni men misol uchun ishonoringizga keldim Ahat akaning oldiga. Davayti, kachayti. Kachayti. Endi o'zingizga savol beraman-da, nechta narsani videosini jo'natasiz, yesam bo'ladimi deb. Shunchalik miyasi rivojlangan aqlli bola nechta narsa tegis keldi. Endi ular tasavvur qiling, nechta narsa jo'natadi, yesam bo'ladimi yo'qmi deb. Men unga ko'rsataman, misol uchun ro'yxat beraman. Shundan boshqa narsa yeyishing mumkin emas, do'stim, uje yeb olding. Periodaniya bo'lib bo'l, polnosti yeb olding, yetadi umringning oxirigacha desam, yana nima yesam bo'ladi deb savol beradi. Statistika bor? Ну типа 50 ta odam keldi oldingizga, mana shunaqa nastroy bilan figurani o'zgartiraman deb. Nechtasi chidab qolyapti? 10 ta. 5 tadan bitta odam taxminan 10 tadan 15 tadan bitta odam qoladi. 4 tasi qaytadi orqaga, yana mani manzilimga qaytib kelish uchun, chunki boshqa iloji yo'q. Baribir qaytib keladi. Onlayn guruhamda ham, offlayn guruhamda ham. Qaytish uchun ketadi orqaga. Chunki baribir keladi, yana nima qiladi? Tushunarli. Eng ko'p yoshdagi kontingent qanaqa hozir? Kimda muammo ko'proq? Qaysi yoshdagi erkaklarda muammo? 18-25. Hatto yoshlarda. Ular bilan ishlash juda ham qiyin. O'ta qiyin. Nimaga? 25 dan balandlar bilan o'ta oson, eshitish qobiliyati juda ham kuchli. Bajarish qobiliyati juda ham zo'r, chunki eshitadi. Misol uchun bugun bitta shogirdim yozdi. O'rtacha 4 marta takrorladim. Dushanba, chorshanba, shanba kuni zalda bo'laman ketgandan keyin. Bugun SMS yozdi. Nega bugun zalda yo'qsiz deydi. 22 yoshli bola. Eshitmagan. Gapirganmi? Eshitmagan. Xayol qatdi. Xayol qatdi. 22 yoshlilar bor. Pastga yozib yuboringlar. To есть asosiy muammolar hozirgi kunda shu vest bilan, mana shunaqa iroda bilan boshqa narsa bilan ko'pincha shu 18-25 oralig'i. Endi vest bilan hisoblamayman, asosiy muammoni baribir kompleksga ko'mib tashlayman, o'ziga bo'lgan bahoga. Vest bizga xalaqit bermaydi, agar kerakli vest bo'lsa. 135 kilolik krasavchik bola bor. 120 kilolik krasavchik bola bor. No 90 kilolik oqib ketgan xamir turish bola bor. Samatsanki, ya'ni o'ziga bo'lgan baho insonning miyasiga juda qattiq ta'sir qiladi. Da tasavvur qiling, mana o'zingizga ham bitta savol beray, juda ham zo'r, super miya, xotira yaxshi, hamma narsa joyida-da, no ko'rinishingizdan qoniqmadingiz, o'shaning uchun men tomonga qarab qadam bosdingiz, to'g'rimi? Demak, boshqa o'rvingga chiqish kerak. Kitobni o'zidan bo'lmayapti. Всё, kitob yechimi topildi. Endi o'zingizni qidirib bordingiz-da. Shuni o'zingizni qidirib topishni boshladingiz. Qaysi yo'llar bilan? Oddiygina hayotingizdan keraksiz produktlarni olib tashab, auranizni o'zgartirib turasiz. Bir kunda 1 yarim soat vaqtingizni olamiz, bo'ldi. O'sha narsani qila olmayapti ko'pchilik. Shunaqa. 20 18 25 gacha qiyin. Aqadagi qiyin. Qiyin ekan rostalik. No 2 marta yashamaymiz-ku, to'g'rimi? Shunaqa. No boshda qiyin ekan, unisi ham. Ha, keyin shu olguncha. Endi hamma ham sizga o'xshab qarorlarini, maqsadlarini mahkam ushlay olmaydi. Kimdir faqat tirikchilikni pesh qiladi. Как будто mashi ishni qilmasa tirikchilik rivojlanib ketadi. Hozir shahzod chiqyapti-ku aka, men hozir ko'rsatdim bitta narsani. Thompson. Yaxshi. Thompson. Biz Thompson bilan challenge qilmoqchi edik. Уже bu rolik chiqqungacha уже chiqib bo'lish kerak u, anaqa Instagramda. Qisqasi masala nimada? Ma boshida mana hozir men qo'yaman shu narsani, qo'ymasam bo'lmaydi. Ko'rasak, sizdami sizga haligi? Okay, buni yesa bo'ladimi? Men buni yesam bo'ladimi? Hozir men qo'yib beraman hozir mikrofonni. Ana proteinni batonchiklarni oldim. Xullas mazza qilishni boshladi. Rosa miya vaqt qidirdi-da. Ha, o'rganganda chunki. Hozir mana. Agar eshitilsa. Mumkinmi?
Coca-Cola. O'rganganmi? Mumkinmi zero Coca-Cola? Mumkinmi shakarsiz shokolad deydi. Yo'q unaqa narsa, to'g'rimi? Yo'q, ana protein. Bilasizmi? Men bilacha. Bu protein, mana siz javobingiz. Yaxshi prikol, shogird, yaxshi prikol bunaqa. Ha, yaxshi prikol o'rganganman. Общий мана офлайндаги шогирд, онлайндаги шогирдимми 500 тадан кўп ҳисоблайсиз, бир кунда мана шунақа савол ўрташа 200 та келади менга. Я шу биринчи ҳафта ёмон қийин экан яъни. Ўта қийин экан. Шунга ташса керак кўпчилик. Мана энди ҳиссиётларингизни гапиринг мана. Шун килограммлар кетиб сиздан нима бўлди? Бошида қўрқдингиз. Килограммларим кетиб қолса кичкина бўлиб қоламан. Энди ҳиссиётингизни гапиринг мана, тайёр кадр сифатида. Ну, мен биринчи тушунган нарсамни айтаман. Овқатингиз бекорчиликдан бўлар экан одатда. Сабабини айтаман, чунки мана қорин тўқлиги ҳақида гап кетмаяпти-да. Мен ҳозир мана гуртка едим, гречка едим, қарадир бодрингли салат едим. Қорин тўла тўқ. Лекин яна егим келяпти, қорин тўйдириш учун эмас. Қорин тўйдириш учун бўлса, мени назарымда одам оч бўлса, унга фарқи йўқ нима иш. Худди шунақа. Просто кайф учун қилиняпти-да. Как наркоманияга ўхшайди. Мен ўзим шуни ҳис қилдим. Как будто ана овқатнинг тамини ҳис қилиш учун, маззалигини ҳис қилиш учун. Faqat ushu uchun yeydi, ya'ni yeyish uchun yashaydigan bo'lib qolmiz. Yashash uchun yeydiganmiz. Bu birinchi tushungan narsam. Ikkinchi masala, mana anaqani tushundim-ma, voz bori bilasizlar. Semirna organizatsiya zdravoxlanyani. O'tdi, yosh, молодой возраст 44 gacha hisoblanadi-da. Bizda 35 tanga qaridim, qarilmasa ekan, semirlar ekan. Bizda semizlikdan qarir ekan biz tezda. Birinchi o'rinda ovqatlanish deb tushundim-ma o'zimni, chunki hozir o'zimni ancha yosh his qilyapman-ma. Yuzimga qaraganlar ham yosharibsan deyapti. Конечно. Keyin belimda anaqa toshardilar haligi. Nima deydi? Ugri deydim. Yaxshi. Ovozi qolmadi. Xotinga ish qolmadi chiqqan. Belda ishlar toshmayapti. Qarang, bizda mentalitetda, ну, SNG davlatlarining mentalitetida didor so'zi bor, ko'rishish, sindoshlar. Didor ko'rishishi biz nimagadir ovqat yeyish bilan o'lchaymiz. Shunaqa. Osh. Nimagadir didor ko'rishdim, obязательно bo'kib, yeb, ichib, tamom bo'lib chiqib ketish kerak o'sha yerdan. Shutob kechqurun yaxshi uxlay olmaslik uchun. Didoriga achinib ketish uchun, to'g'rimi? Endi shu didorni boshqachasiga, boshqacha ko'chirib ko'raylik. Ko'chada yengil qo'limizda suv olib, o'rtoqlar bilan aylanib, yoki boshqa variant, oddiy sauna massajga kirib suhbatlashib, yemamas, ye. Dietetichki uni ovqat yeb, nomiga zelin mevalari yeb turib o'tirib didorlash. Farqi bor-ku. Shu biz obязательно didor deganda 3 kilo osh yeyish kerak, ichish kerak, tamom qilish kerak, sok yeb, shirinliklarni ichib chiqib ketish kerak bir-birining ustidan prikollashib. Marhamat, mana didor, didor shirin, gamburger shirin, farqiga bormay qolamiz, короче, qaysi biri shirin. Ба, ма битта мемме эсланим, ҳозир боллага айтдим, гамбургер келди, бир уже анақа келди дейди-ку, суви безлари келди. Ма ев оргим келяпти, лекин свежий чунки хеди кеп турди. Масала нимада? Мана мамнақа нарса борда? Мана гамбургер. Қайси брендлигини айтмаймиз. Ким тахмин қилинглар, қайси брендтинг гамбургерни олдик? Bu yerda mana kotleti bor, zelini bor, salati bor. Ko'pchilik mana anaqada bor, bilasizmi? Nima deydi? Haliga internetda bo'ladi, ya'ni bo'lib-bo'lib yesa foydali, umumiy yesa zararli yo'q. O'zi zararli yoqatmi, foydali yoqatmi? Mana shu oldimizda turgan narsa. Organizmga ovqat farqi yo'q, raqamlarining farqi bor. Men sizga hozir yana ham chuqurroq tushuntiraman. Kalori. Undan ham yomon keldi. Orqasini o'qib ko'rsangiz, Snickers'i 25 gram saxir umumiy kilokaloriya yoziladi-da Snickers'ga, to'g'rimi? Misol uchun o'qisangiz 400 dan balandda adashmasam. Mana mana shu kichkinagina Snickers umumiy kilokaloriyasini o'qing. 480 da adashmasam, endi 420 edi. Umumiy kilokaloriyasini o'qisangiz. Endi 480 da. 480. Natriy bo, yog'li 480 kilokaloriya bo'ladi. Oqsil yo'qmi bu yerda? Berib turing. Oqsil bor. Yer yong'og'ida bor yog'lari bilan oqsili. Mana raqamlari. Uglevod, jiri, belki 8 kilokaloriya yozilgan, to'g'rimi? 100 gramda 8 gram ekan. Xo'p, nechchi 8 kilokaloriya yozilgan? 480. Bu yerda oke. В одном батончике 250 yozilgan ekan. 250 nima yozilgan? K kal yozilganmi? Da.
kilokalori kichkinasida 250 kilokalori yozilgan, to'g'rimi? Da. Endi mana shu kichkinagina Snickers kilokaloriyasi 10 ta tuxum oqida 160 kilokalori bor. Aha. Pachti 20 ta tuxum oqiga teng. 1 kilo bodringda ham taxminan 150 bo'ladi. Endi tasavvur qiling. Bu 50 gram xolos. Bitta o'zbek bir tarelka oshdan keyin desert kiyib qo'yadi. To'g'rimi? Issiq choy bilan. Organizm o'yladi, organizm o'yladi. Man где-то bir bunda 250 bo'lsa, oshda 1000 bo'lsa, man где-то bir 3 rishotka tuxum yedim deb o'yladi. Deb prikol qilib gapirganda. Ha, 3 rishotka tuxum qatki ketadi u. Kachatsa qilmasa. Na. Endi buni bo'lib-bo'lib yesin deganining ma'nosi bo'lib-bo'lib ye degani ertalab bir qismini yegin, shtob harakat qilib chiqazib tasha, ichingda qolmasin. Keyin bir qismini ye chiqazib tasha. Unda xavfli emas. Agar sushka qilmasa. Sushka qilsa вообще yemaydi. Но o'tirib buni yeb turib, ketidan kola ichib turib, yiqqan kaloriyani organizm yo'qota olmaydi. Siz yeysizmi? Raqamlari gapiradi. Shokoladingizmi? Yo'q. Qora shokoladchi. Вообще yemayman. Umuman shokolad yemayman. Mana muammo shunda, qarang, rahmat aka. Muammo nimada? Men hozir aytaman. Snickers o'ziga hech qanaqa qarshiligimiz yo'q. Prosta me'yor haqida gaplashamizda hozir. Me'yor. Men bitta narsani o'ylayapman-da. Shirinlikni yaxshi ko'radiganlar nima qilsa? Yesin, yemasin emas. Mana qarang, 250 kilokaloriya dedingiz. Mana yaxshi ko'raman. Zaldan oldin 2 ta yedingiz Snickers. 500 kilokalori ichingizga kirdi. Bitta zalda o'rtacha 1 soatlik treningda 800 kilokaloriya, 1000 kilokaloriya yo'qotalsangiz, bu sizdan chiqib ketdi, ziyoni yo'q. Chiqib ketdi, energiya sifatida chiqib ketdi. Lekin buni yeb turib televizorda Esmeralda ko'rib yotsangiz, testosteronni pastga urib, qoringa qarab berdi. Chunki buncha kilokaloriya yo'qotadigan darajada harakat qilmadingiz. 250, 500 kilokaloriya yedingizmi ikkitani? Tishingiz yuvdingiz, televizor ko'rdingiz, gaplashdingiz, uzog'i 150 kilokaloriya yo'qotdingiz. 350 sizda qoldi. Ana o'sha 350 ketma-ketligi sizga qarab qoringa yuzingizga beraveradi. Endi buni kilokaloriyasini nechiligini bilmayman, chunki mayonez, shakar bu taxminan 400 bormi o'tdi? 400 bor. 400 lar bor. 400 500 bor. Yana bitta narsa. Mana muhabbatim. Rosa yaxshi ko'raman bir payt. Mana buni yaxshi ko'raman, uch ta mani yaxshi ko'rmayapti. 40 kundan beri ko'rishmayman. Muhabbat ikkita qo'ldan chiqsa, nima ikkita tarafdan bo'lsa chiroyliroq. Вот. Будто калориясын оқысын хам. Да. Хулас образна говоря, ортага қойинг. Маш қаринг. Образна говоря. 420 экан ҳозир. 400-250, 650 дейлик. Образна говоря, азиз мухлислар, илтимос, кимдир ҳисоблиз, ҳисобини тушунса, унақа эмас, нимасин? Образна говоря, кўрдик, ўзингиз. Тахмин қилинглар ўзингизлар ҳам пастга олинглар. Тахмин 1000 килокалория дейлик. 1000 килокалория, тўғрими? Mana 1000 kilokaloriya. 1000 kilokaloriya degani bitta fitanyashka qizdi o'rtacha 60 kilo 55 kilolik qizdi bir kunlik kilokaloriyasi deylik. Bir kunlik ovqatini kilokaloriyasi, ya'ni 5 mahal ovqatini. Mana. Shuni bitta o'zbek ponchik qizi bitta o'tirishda yeydi. Mana bitta. Endi uni zavtrigini hisoblang. Kechqurunini hisoblang. 4500 kilokaloriya kirdimi? Ana qizcha ponchikchaga aylanib qoldi, to'g'rimi? Shunaqa. Chunki 4 ta qizning ovqatini yedida o'tirib, 4 barobar keng bo'lish kerak u organizm. Shunaqa. Raqamlar gapiradi. Aha. Marhamat. Produktga vredni emas, produktni ogohlantirib qo'yibdi kilokaloriyasi to'g'risida. O'qib chiqish kerak, o'qib chiq, do'stim. Yema emas, ye. Faqat buni yeganingdan keyin zalga kirib chiqaz yoki pishkom yurib o'zingdan chiqazib tashlasang, apasni emas. Buni yeb turib televizor ko'rib, kompyuterda Counter Strike o'ynab o'tirsang, kechirasan deydi. Mana nima gapiradi? Raqamlar. 1000 kilokaloriya. Mana shu tasavvur qiling. Da, 1000 kilokaloriya. Shuncha yuraman men trenovkadan oldin yuraman. Trenovkadan keyin anaqa naklon qilib yuraman. Yarim soat 40 minut yurib terlab ho'l bo'lib ketaman. 150, 250 shunaqa. Da, 150, 200 yo'qotadi. Qachon Snickers ham yo'qolmadi. Sizning bitta Snickers ham yo'qolmaydi-da. Qancha 40 minut mehnat haqida gapiryapti. 40 minut tempda 6 kilometrda tap-tap. Masalan, ha, ertaga denno'da bizda oyoq ishlaymiz, xudo xolasa. Bitta prisidaniyani o'zida 6 podxodda o'rtacha 300 kilokaloriya yo'qotsak, bitta Snickers yo'qota olamiz. Bitta prisidaniyangizda где-то 140 kilogacha yetib bora olsangiz, общий 140 kilogacha o'tirib tura olsangiz, 300-350 kilokaloriya yo'qolsangiz, bitta Snickers chiqib ketdi sizdan. Pardonaga, mana shu narsa shuncha qo'ynanib, shuncha mehnat. Nima deydi anu, siz qiynalib prisidaniya qilgan narsani Snickers yeb o'tirgan odam komment yozib qo'yadi, yana o'zicha bo'ladi deb qo'yadi-yu.
tushuntira oldimmi? Bularni olib qo'yaylik. Qarshilik yo'q, qarshilik. Primerni tushunib olishdi nimaligini. Taxminanda. Voy xudo, masala aka, okey. Deylik men, menga farqi yo'q. Men ko'ryapman, siz xeyterizman. Bu gapiraveradi, bu qo'lqimni olavatdi, u bu dedi. Deydiganlar bor, bilamiz bu narsani. Masala nimada aka? Mana shunaqa odamda farqi yo'q, men baribir hayot bitta, men shuni yeyman, shuni ichaman, men bularni yeb yuraman, men kayf qilaman deydigan odamlar. Okey, bu kayf. Men ham tan olaman. Nu masala shunda, bo'pti shu kayf chopmasdan turib, dal shunaqa yashadigan insonlar nima kutyapti? Bunaqa erkaklik 40 ga kirib qay darajada qanaqa holda bo'ladi? Legalni narkotik bor, nelegalni narkotik bor. Legalni narkotik ham, nelegalni narkotik ham временный кайф беради. Buni yeyish o'rtacha promejutk hisobga olganda 15 minutlik kayf beradi deylik. Narkotik 1 soatlik kayf beradi deylik. Qolgan narkotikdan keyin 23 soat azob chekadi odam, vijdonidan to yuragi, CNS, ya'ni markaziy nerv sistemasigacha. Bunda уже semizlikdan aziyat chekadi butun umr. Tushuntira oldimmi? Bu временный кайф. Bizda miyamizda shakllantirishimiz shart bo'lgan narsa временный кайф uchun almashvorma qolgan deb ertalab turganimda shuni shakllantiraman. Stol ustida hamma narsa tursa ham yemayman. Bu временный наслаждение. Har ovqatga o'tirganimda men ovqatga mazza qilish uchun o'tirmayman, to'g'ri, yeyishim kerak uchun o'tiraman. Bo'ldi, yeyishing kerak, axat bo'ldi, shuni ye, bo'ldi, chiqib ket. Mazza qilma. Zallarni ham ko'rgansiz-ku, to'g'rimi? Tezda yeyman, zelenimni suv ichib kirib ketaman. Bo'ldi, men to'ydim demaganman yoki boshqa deman. To'yish uchun yemayman. Yeyishim kerak bo'ldi o'sha narsani, suv chiqib ketaman. Organizmda to'yish degan instinkt yo'q, prosta bizda shunaqa narsaga o'rgatib qo'yganmiz o'zimiz. Qornimiz chiqquncha yeyishimiz shart. Ochlikdan o'lib qolmaydi hech kim. Yo, nimaga bu darajada katta hajmdagi odamlarda bunaqa muammo? Bu qanaqadir instinkt bormi boshimizda? Ketma-ketlik. Mana men semizlar bilan oxirgi paytda suhbat qilishni boshladim-ku, ketma-ketlik. Mana kuni kecha bitta semiz yigitimiz, undan 2-3 yosh kichkina ekan. 2 haftada 9 kilo tashadim deb o'yladi. 9 kilo hali unda shunchaki kaloriy massa, ya'ni ichidagi axlat suvlari ketdi xolos. Hali yo'q emas. Yana g'edita 10 bordi. 19 kilolar ichi tozalanish kerak. Qanaqa hayotingizda nima o'zgardi deb so'rasa o'rin. Uxlashim yaxshilashdi. Bolalarim bilan kulishaman dedi. Yo'l yo'rig'im boshqacha bo'lib qoldi. Ko'zlarim xira bo'lib ketdi dedi. Organizm gapirishni bilmaydi, mana mana shu yo'llar bilan signal bergan. Sustaflarim mazza qilishni boshladi. Yengil tortdi. Mana mana shu narsani biz yemasligimiz kerak. Bizni e'tibor bersangiz, dietada o'tirgan odam bo'ladi-ku. Men ovqat yegim kelmayapti, axat aka deydi. To'xta deyman o'sha joyda. Hozir osh, salat, dumbalari bilan bo'lsa 20 deysam yerdim deydi. Hozir yegin kelmayapti deydi, ishtahang yo'q deydi. Shuda, so'lak bezlarini boshqara olmaydi. Tiqvorat sirasi. Ochlik bilan bog'lanish joyi yo'qda bu ovqatda. Hozir mana shu narsani tushunyapman. Qorin to'q bo'lsa ham yegisi kelaveradi. Bekorchilik. Vot bekorchilik. Boyagi yana ham bitta qayting, diydorni bog'lab qo'yganmiz ovqatlanishga. Ikkita qiz o'tirsa ham diydorlashish kerak, fast foodda nimadir yeb. Shirinli yeb o'tirish. Ha. Xo'p, deylik. Deylik, mana kimda muammo bor ovqat bilan, kimda muammo bor nafs bilan, kimda qanaqadir g'oya bor, pastga yozishingiz mumkin. Hammada bor. Kimdadir agar tam mana haqiqatan ham hammada bor bu narsa. Hammada bor. Tanishingiz bo'lsa, birorta muammosi bor, videoni jo'natib qo'yinglar. Kanalga ham yordam berasizlar, undan tashqari foyda ham berasizlar kimgadir. Men nimani o'ylayapman aka, qarang-da, mana 40 kun bo'ldi deylik. Dietaga o'tirganimga, to'g'ri ovqatlanish boshlaganimga aniqrog'i, aniqroq qilayotib. Endi menda savol tug'ildi, hamma mendan, hamma men bilan esingizdan emas, sizga aniqroq, men ham jo'natdim-ku matritsada. Не может быть, не может быть. Не знаю, Олег. Дальше. Тезроқ бўлсам деган гапми? Ха, Олег. Мана Давронни ка, окей, сиз мана озас созиб, преслар чиқади, фигурингиз ўзгаради. Дальше бутун ўшни овқатланиб юрасизми деди одамлар. Ҳалигинақа. Ачиниб, куйниш билан гапиришади. Бутун умр ўшни овқатланиш керакми? Маша, дилем мана қандай ҳал қилсак бўлади? Келинг ўзин тилда тушунтирамиз ҳамма. Қандай бахт топиш мумкин бунақа режимда, окей? Бутун умр пул топиш билан шуғулланамиз-у, тўғрими? Эҳтиёжларимизни қондириш учун. To'g'rim? Nima gani bitta top bo'ldimi? Yana ishlaymanmi deb savol bermaydi. Biladi, to'shda pul qayta-qayta top turish kerak, tugaydi, to'g'rimi? Butun umr ishlaymiz oylikka. To'g'rimi? Demak, sog'ligimizni ham butun umr charxlab turaylik. Nima degani mana, o'zingizni his qilishingiz yaxshi bo'ldi, yengil bo'ldingiz, hamma narsangiz joyida. Nega endi butun umr? Albatta shu. Butun umr demak. Ya'ni tubida
Coca-Cola'ni muzdagi takoy pitsa bilan bir-bir urib turadi. Nima gap deb turadi-da. Voy deydi. Shu anaqa bu vaziyatda, ya'ni mana ko'pchilikka realni aytaman. Esingizda bo'lsa, men bir kun haqiqatan chaqirdim, kuch degan anaqa trening qilgan edim, tadbirkorlar ayollar o'tiradi. Esingizdami? Ha, bir ayol turdi, mana shu voqeani gapirib bersam maylimi? Maylimi shu voqeani? Aka, o'zingiz gapirib beringiz. Bir ayol turdi, men dietologman dedi. Organizm shokka tushib qoladi, nondan bir pasta chiqib ketsak deydi. Men u ayolga shunaqa atvet berdim. Общий ответ berardim bizni kuzatib turganlarga. Inson organizmi faqat bitta vaziyatda shokka tushadi. Ili radnoylarimizni yo'qotganimizda, ili sevganlarimizni yo'qotganimizda shokka tushadi. Qolgan vaziyatda faqat nafsimiz shokka tushadi. Iltimos sizlardan momentimizdagi his-tuyg'ularimizni nafsimiz bilan almashtirib yubormaylik, iltimos. Nafs shokka tushadi-da. Non yemasa organizm shokka tushib qolar ekan. Nima degani? Qanaqa shokka tushishni tushuntirib beringsiz, hech kim tushuntirib bera olmaydi. Qaltiraysizmi, hushingizdan ketasizmi, yoki tilingiz orqaga ketib qoladimi? Yo, просто chiqib yeb kelish kerak bo'ldi, o'sha shok deb hisoblaydi. Da, sevganlarimizni yo'qotsak, haqiqatda shokka tushamiz. Kimidir sochi oqarib ketadi, kimidir masalan, meni hamma gormonim buzilib ketdi. Hamma gormonim buzilib ketdi-da, otamni yo'qotganimda. Yomon o'zim tomon bo'lib qoldim, ichimdan qorayib ketdim. O'sha shok, shokovoy состояние deyiladi. No, non yemaslik endi shokovoy состояние, bu juda ham kulgili narsa. Просто yemayman deyman, bo'ldi. Unisi kulgi. U dietolog hisoblamayman unaqa insonni. Uzuru. Dietolog degan naborot. Dietologiyada shunaqangi vaziyatlar bo'lishi mumkin, Davron. Shu darajada gormon bilan ferment, ya'ni ferment degani jigarda, oshqozonda. Gormon degani qondagi narsalar ko'rinadi. Ikkalasi shu darajada burilib buzilib ketgan bo'lishi mumkin, vaqt yo'q. Sekin chiqishga. Bir xil trenerlar yozadi, sekin chiqish kerak deydi. Asan uni jigari qanchalik buzilib ketganini, oshqozonini bilmaysan-ku. Bir xil paytda doktorga borsak, srochno chiqilsin bunaqa narsadan deydi-ku. Uni doktor ko'rish kerak birinchi. Nima degani, shokovoy состояние. Shokovoy состояние yo'q narsa. Xo'p, nima edi o'sha kuni kuch anaqada? Nima taassurot olibdi endi odamlaringiz? Bir suhbatini olmadingizmi? Siz bilanmi? Ha? Yo'q, u masalada suhbat zalga chiqish boshladi bir nechta odam bildingizmi? Men bitta narsaga nimani yetkazmoqchiman, mani tushungan bo'lsanglar pastga yozinglar, iltimos, og'riq aylani. Ko'pchilikda qanaqa og'riq bo'lyapti? Hozir men agar menga lichkamga siz zalingizga chiqadigan meni tanishlarimni galasi bilan qo'yib bersam, ana isputga o'xshaydi-ku, aka u psixologga borib, aka men qiynalyapman, o'ylayapman, balovatdir. Nima uchun bunaqa adolatsizlik? Nima uchun foydali, jigar tozalovchi, mushaklarni o'stiruvchi ovqat bemaza? Mana bunaqa shirin, maza-maza, mana bunaqa narsalar bizni dabdala qiladi. Ximikat. Nimani hisobiga shunaqa? Qanday qilib sal bo'lsa ham mana shu seri dieta, dietetichki hayotda dunyodagi eng opasli narsa produktlarning ichida qiroli shakar. Любой shirin narsani ichida shakar. Nimani o'rni bilan, nimani bossam bo'ladi shuni? To есть men qanday qilib ozgina rang qo'sha olayman? Ozgina ozgina maza qilish uchunmi, o'sha bemaza ovqatni maza deb o'ylash uchunmi? Sal bo'lsa ham maza bo'lish uchun. Men o'zimni life hacklarim bor. Shunchaki do postli foto qo'yinglar bo'ldi. Shuni o'zimi? Yetadi. Boshqa yo'l yo'q. Yo, men misol uchun, aka, menda mana grichka yeyish kerak. Mana ofsyanka ham men o'rganib qolganman, ilgari yerdim. Ko'pchilik ofsyanka yeymiz ekan, mana shuning uchun. Grichka shunaqa bir bemaza bir mitirg'i narsa-da, endi nima deydi? Ilgari ichiga sariyog' tashlab qilinardi, bo'lmaydi, normal deydi. Hozir endi sariyog' tashlash mumkinmiz. Mana anaqa piyoz bilan yeyapman hozir. Bo'ladi. Misol uchun chesnok, piyoz, mana shunaqa narsa bilan. Men masalan, hozir kelishimdan oldin. Bemaza balig'im turibdi suvdagi. Parda pishgan, tuz ham sepilmagan. Yonida 2 dona rediskasi turibdi. Endi unga qaraganda, qaragim ham kelmayapti, to'g'risini gapiraman, Alloh kechirsin. Короче, минут қоямын, 4 минут деп таша, аха тезрак чыгып кеткен şu аурадан деймен болды. Ундан көрө şu ишин башкага сарфлайман да. Энди тасаввур кылайын, мастава салатлары менен болсо ошо жерде бир 40 минут вактым өтөдү да. Демек 36 минут үткүздүмү hayatта? Кайтып келмей деген. Ошо 36 минутумду мен башка нерсеге сарфлайман. 36 кайф минутларын үткүздүм. А, 36 4 минутта балыгым yeb tashadim, 36 минут ичинде соч сокалымды текистатып, машинамга отуруп keldim bu yoqqa. Yutdimmi? O'sha tarafini hisobga olsam, menga poddershka beradi. Aka, life hacklar bera olamizmi? Hozir kimdir zalingizga boryapti, kuzatuvchilar palibom yoki borasizlar, xudo qolsin. Tavsiya qilaman. Masala nimada?
Men bir tanesini söyleyeyim. Sal bu sen, kendin şuna raznabrazi kısa boladın mı? Merhamet, mesela falgege uğrayıp durup, herhalde pripravalarının uzunluğu tozasını çıkazdırıp olup, uzları. Yani kimiçisi kemese uzları, tabi ziraçlarına olup. Anaqa kısa boladı. Kulinarni fantaziyalarını, katlet kısa boladı. Şaşlik çakısın, uzun aldı. Mangallarda pişirsin, pajalısı. Misal için ben grütkanını mı kıldım? Pomidor bari. Pomidor maydali qilib. Keyin usha bilan birga dimladim, grudka tagi qizarmishdi hozir. Sal tam kirdi. Yaxshi. Ancha zo'r edi, menga rosa yoqadi. Konechno. Chiroyli figurani sotib olamiz. Ilojisi yo'q uni. Milliarder bo'lsangiz ham. Vobshe ilojisi yo'q. Mana uspeshni bolalar sizlar u masalan sotib olarmi, sota olmasmi deysiz. Ertaga ertalab tursangiz figurangiz normal bo'lib qoladi, 150 ming tiksi yo'q demaydi hech kim. Davay deydi. Shunaqa. Shuna qilib qo'ygan mani iltimos deydi. Ilojisi yo'q. Mayli kayfiyatingdan tushirmaylikdi. Ozgina yaxshi narsa haqida gapirsaylik. Munosabatlar masalasi aka. Bu haqda ham oldingizga juda ham ko'p odam kelar ekan. Men kuzatuvlarimga asoslanib, juda ham ko'p. Erkaklar xirozi bo'lyaptimi? Juda ko'p muammolar buket o'p ketgan erkak kishilarda. Ortiqcha vazndan tortib. Hattoki mana ba'zi keyslar bor, hayron qolasizlar. Juda ham puli ko'p, yoshi mendan katta insonlar prosta o'zini ayolini boshqara olmasdan qanday qilib odamlarga ta'sir o'tkazish haqida savetlar. Endi tashqi ko'rinish haqiqatdan qattiq ta'sir qiladi bugungi internet zamonida, davron. Solishtirish tuyg'usi har bir insonda bor. O'zi bilmagan holda solishtirib qo'yadi. Buni mana noto'g'ri tushunmasin, hurmatli kuzatuvchilar. Biz o'zimizni qo'lga olishimiz kerak deganda har bir insonning nafsi borda. Har bir ayol yonida ko'rkam erkak bo'lishini xohlaydi. Erkaklar ham ta'kid shunaqa. Bu tabiiy. Ayollar ham o'zini qo'lga ololmayapti, ovqatni ko'rganda erkaklar ham qo'lga ololmayapti, o'rtada salbiy munosabat kelib chiqaveradi har safar. Istesini tashqi ko'rinishda. To'g'ri, turmush qurganda mana ko'pincha kuzataman. Turmush qurganda ikkitasi ham chiroyli. Tam ozingina yosh hamma narsa tam 3-4 yil o'tib ketyapti, semirib ketyapti, bir-biriga qaragisi kelmay qoladi. Bir-biri bilan o'tirgan holatlarda razgovorni rech bo'ladi-da, bir-biridan sal alohida auraga kirib qolganda Instagramda ikkalasi ham kuzatib, tomosha qilib, boshqalarga havas qilib umr o'tib ketish boshlandi. Voy, mana bu parchkani qara, qo'lga olgan o'zini yaxshi, figurasi o'ziga qaragan, uspeshni pul topgan yaxshi ekan-a, deish bilan cheklanib qolish kerak emas. Cheklanib qolish kerak emas. Ana o'shaning uchun hamma erkaklarimiz yaxshi niyatda, davay yaxshi bo'lib kelish. Men oldimga chempion bo'lishim kelmaydi hech kim. Men chempionlikka da'vogarlik qilmayman. Shunchaki o'zimni chempion versiyamni yaratib bering, qanaqadir yordam bering deb keladi. Siz qilgan, men o'sha metodikani beraman xolos. U narsani men oldimga kelgan har bitta insonga gapirib o'tkazaman. Men uni qilib bera olmayman, metodika beraman. Bir xillari fikr bildiribdi. Ahad Xudoyarov, Jostki trener nimaga unaqa, no, shunaqa Jostki olib chiqib keta olmasam bu botqoqdan chiqa olmaydi inson. Qanaqa ma'noda jostki? So'kib, urishib, baqirib olib chiqib ketish kerak uni treniruvkadan. Aka, u trener ko'rmaganlar uni. Ha. Boshqachasiga qanaqa o'ziga o'rgatadi trener? Men u sanatoriyaga kelgani yo'q. Kino zaliga kelgani yo'q. Aldab-sildab pulini ola olmayman. Men misol uchun mana yakka kurashda yurardim yoshligimda. Bilar ekan. Men ismim eshitmagan hech qachon. Faqat so'kish, voy, deyiladi. U yo'q, so'kish keyin chaqirlar. Shunaqa. Ohakaz, ya'ni agar bu narsa hozirgi sizning holatingiz jostki bo'lsa, u bolni kim kelyapti u? Men bilmayman. Juda ajoyib bo'lib. Hozirgi kunda o'zini qo'lga olib jostki gaplar bilan qo'lga olmasa, ertaga hayotiy uzr jostki gaplar eshitishni boshlaydi. Masalan, yigit kishi uylanmadi. O'zini qo'ldan qo'yib yubordi, semirdi-da, qanaqadir semirib ketdi-da. Hozir meni jostki gapimni ko'tarib qo'lga olib ozmasa, ertaga to'ydan to xotinidan jostki gap urishish boshqa narsa chiqib kelaveradi-da. Bu tabiiy narsa. Chunki men o'rtasida yuribman, o'zimdan o'zim osmonga olmayman. Bir xil ayollar o'g'lini olib kelib jalba qiladi, bir xil ayollar daji oldimga kelib turib eri to'g'risida jalba qilishni boshladi. Iltimos sizdan Ahad aka, biz xohlaymiz oilamizni qo'rg'oni hadib yotib yevurmasinlar. Osha qilmasin, yordam bering. Men qanaqa qilib chiqaman deyman o'zi xohlamasa. Yordam bering deb turib, o'sha ayoli keladigan darajada bo'ldimi? Demak, bilish kerakki, to'shtu ayoli xohlaydi eri sog'lom bo'lishini. Kurashini. Chunki cho'ta qo'rqinchlida o'sha uxlashlarida kuzatadi-yu ayol. Uxlashlari og'ir, yurish turishlari og'ir, oshqozoni og'riydi. Oddiygina ovqatga almashib yordi hammasini. Oddiy ovqatga. Nafs. Men eng hayron qolgan narsam bo'ldi yaqinda.
taxminan 2 hafta oldinlari men endi vest tashlash men sezishni boshladim organizmda. Kiyimlar, misol uchun mana okey, hamma shimim ikkita shuna qo'lim shuna sig'irayapti. Remenni surdim men ikki tanaqaga. To есть yangi teshik qilishga majbur bo'ldim. Remen chunki taqib kiyardim. Remen hamma narsa ko'ylaklarim xilpirashni boshladi. Mana kecha ham, mana kecha syomka qildik bolalar bilan. Mana shu turgan hamma yopishib turgan ko'ylaklar. Tepasi bo'lmaydi, turibdi, yelkalar tushyapti. Pas mashinada xuddariga. Ramash kub ketgan. Olib tashlandi pas. Endi ko'rishdim bitta tadbirkor bilan. Mediada monument taniqli inson. Ko'rdida, "Ey Davron bey" dedi, "Chuti o'zgardingiz. Men bu insonni o'tin intizomli deb bilaman. Taqvodor odam. Besh vaqt hamma narsa joyida. Bitta qizga qaramaydi-da, qo'pol aytgan. Bu bola shunaqa bir intizomli, balovatlar, mana shunaqa tomonlar zo'r ishib qolganda, aka dedi, "Men sizga hech qila olmayman" dedi. Bir hafta. Men hayron qolaman. Ha, men uchun dedi, jinsiy nafs, boshqa любой narsadan ovqatdan o'zi umuman tegmaydi. Konechno ovqat. Daje prosto kollej tashlay olmasak, necha yildan beri men nechta odamni kuzataman, qoyil qolasizlar, hammasi puli bor, muvaffaqiyatga erishgan inson. Vot men aytadigan inson hammasi. Prosto kolani yaxshi tura olmaydi, hayotdan kolani o'chirib tashlay olmaydi. Iloji yo'q, как будто narkoman bo'lib qolganda. Narkoman shunaqa. Okey, qanaqadir rabochi tavsiyalar bera olamizmi? Kimdir ko'rayotgandir balki. Kimda bor shunaqa plus bos bor edi pastki. Kolani zavisimizga o'tirib qolganimi? Kolani zavisimiz, shakar, umuman, imenda kola emas, umumiy olib, mana shunaqa ovqatdan nafsini qanday bo'g'sa bo'ladi? Siz ham aytasiz mana, ovqatdan nafsi aytadi, jinsiy nafsdan ham battar. Okey. Qanday bo'g'ish mumkin? Men qattan kuch topay bu narsaga. Yo'q. Ikkita yo'li bo'ladi-da. Yo bo'g'gan odamni oldida grafikida yashab bo'g'adi. Yoki balnitsaga kirsa, bo'g'ib qo'yishadi. To shunaqa usulga ham. Mana balnitsani o'zini yo'nalishi bo'g'ib qo'yishi bilasizmi qanaqa metodda? Qanaqa mana. Qarochi, mana dorini ichasan, menga tit xohlasang ye, xohlamasang ye, chiqib ketaver deydi. Mana shu metodda qiladi. Tamom bo'lsan deydi. Trener metodi bir boshidan boshlanadi. Yonma-yon yurib, atchot berib turasiz, mana semiz shogirdlarimga atchot berib turasam. Necha kilo tashlading, nima qilding, har hafta so'rayman, nima yeb qo'yding, mana shu metod bilan tushirib o'rgatadi. Keyin bitta orada chiddey beraman, qani hamma narsa yeb ko'r deyman, tanishish kerak. U insonga qisqa maslahatim nima bo'ladi, bilasizmi? Bir hafta umuman kola ichmasdan 8-chi kuni kolani bosib ichsin-da, o'sha o'tgan 7 kun bilan 8-chi kunni ashushenasini solishtirib ko'rsin. Umuman boshqa narsa. Shunaqa. Chidash kerak faqat. Challenge. Challenge. Yes. Cheat meal. Cheat meal degani nima degani? Shunga bir ozgina. Cheat meal. Cheat meal degani bir mahal xohlagan narsasini yeydi atlet. Qanchada bir? Cheat deydi, bir kunda hammasini yeydi. Umuman mana cheat meal yoki cheat day qanchada bir bo'lish kerak? Bir haftada bir marta oddiy atletga. Lekin mukammal ishlaganga 10 kunga bir marta. Okey. Aytaylik 10 kunda bir marta men ham gamburger yeyman yoki KFC yeyman deylik. Lekin o'sha 10 kunda bir martani qilgunimcha qanchadir vaqt diyet ushlab turishim kerakmi? Hatto bir oy ushlab berishim kerakmi? Yo'q. Yo'q, uchun shart emas. Endi o'zingizni nimangizga bog'liqda. Agar qilmasangiz yana ham yaxshi. Но уже слишком стресске tushib qolib, zallarga tortmaydi-yu. O'sha paytda bitta qo'rish kerak. Boshqa. Ha. Masalan, shogirdlarim 2 oyda 19 kilo tashadi, 11 kilo tashadi, 18 kilo tashadi. Ularga 2 oy yaqinlashtirmadim. Kecha keyin Ahmad, Nortoy, yana 2 tushdi shogirdlarim, qani bitta video tashalaringchi, chitmay qillaringiz nima? Faqat fast food yedim, qazi qarti yedim, kola yedim deb gapini eshitib turaman, oxirida vijdoning qiynaldimi desam, vobshe qiynaldi axat aka deydi. Ana o'zi tushunib yetdi nimaligini. Men ham psix bo'lib qolman. Bugun ko'rgan bo'lsanglar, hozir anaqa videolarni qo'ysa kerak. Haliginga bordim. Pitsa yeganim. Cheat meal. Так, короче, до пиццы кирдик. Что кусок едим? O'rtacha pitsani. Dodo pizza. Reklama qilyapti deb o'ylasanglar, o'ylaveringlar. Menimcha eng zo'r pizza ana shu. Specialni bordim, uyim o'sha C1 da Oybek filialgacha piyoda bordim, o'tirdim. Bitta katta pizza, bitta Doster zakaz qildik. Dosterdan. Shogird Doster olib kirib tashadi. Men Doster yarimini yedimda, 3ta kuso pizza yedim. Qolgan o'zi yevordi. Okey. Shuna kirdimda pizzani kaloriyasini ko'rsam, bir kusok 390 kaloriya ekan. Ko'zim yo'qqa chiqib ketdi, bori. Shuni qaradimda, keyin shuni hisobladimda o'zimcha, shu kaloriya yoqish uchun qancha yurishga 20 000 qadam chiqdi-da.
bostim qorag'amishga. Oybekdan ishonaring, eng qizig'i 2 kun nima qilib qo'ydingiz? Oynaga qaraymanda xuddi boklarim chiqib ketyapti, xuddi qorim chiqib ketyapti. Xuddi qimmat moykaga kirib turib, balchiq ustiga haydab yorganday yuzim. Xuddi shunaqa bo'ldi, bir hali qornim yana qaytib kelgandek tuyulaveradi. Ves o'zgarmagan, lekin psixologik bosim bo'ldi-da menga. Men aytdim, shogirdga yur dedim-da Krokus zaliga bordik. Ana Anvar qidirib. Axataga yotib ketibdi u. Keyin o'tdan chiqdik-da uyinga bordik, piyoda esingdami? U Qoraqamishda yashaydi-da. 21 ming qadam bosdim o'sha kun. 3,5 soat piyoda yurganman. Ana shuni chiqarib yuborish uchun-da, shunchalik ta'sir qildi. Mana qarang, endi men o'zimni haqiqiy kasbimni gapirib o'tib ketaman. Men chempion emasman. Men mo'jizachi emasman. Dietolog emasman. Men shunchaki razum, ya'ni miyangiz bilan tanangiz o'rtasidagi tarjimonman. Boshida tushunmasiz u narsani. O'rtada tarjima qilib o'rgatdim, miyangizga signal beradi. Tanangizga nima yoqadi, nima yoqmasligini tarjima qilishni o'rgatdim. Pizza yeb turib, tanangizga yoqmagani miyangizga signal berishni boshladi. Noto'g'ri narsa, noto'g'ri narsa, noto'g'ri narsa. Ana o'sha narsani o'rgatib hayotingizdan chiqib ketadigan tarjimonman, xolos. Tushundingizmi? Semiz insonni miyasi bilan tarjima qilib beraman, ovqatlarini noto'g'riligini tanlashni o'rgataman mana mashetdan pastiga tepaga tarjima qilib berishi. Mana mashetdan past tarjima qilib beradi tepaga. Nima gap, nima mumkin, nima mumkin o'rtada tarjimonman. O'rganadi. Siz ham shu o'rgandingiz, pizza, Coca-Cola'ning o'rtasida mana bu tarjima nima yoqadi, nima yo'q. O'zingiz gapirib turasiz mana qornim chiqib qoldi deb. Miyaga signal ketdi, chota qorin chiqqani diskomfort sanga davron degani. Tarjima qilib turibdi-da, miya signal berdi. Endi yur davay deb. Tushundingizmi mani funksiyam nimaligini? Endi u narsani odamga yetkazib borish uchun har bitta ishni eng tegi asnovasi boshlab olish qiyin. Zalda trener bo'lib turib, qaysidir atletni treningga qildirtirish oson. Eng qiyin protsess, eng qiyin protsess. Uyda o'tirgan odamni kotini ko'tarib zalga olib kelib olish. Bu juda katta protsess. Uning uchun siz uni eng cho'qqisiga olib kirib borishingiz kerak, yuragiga, motivatsiyani, nima uchun kerakligini miyasidan to yuragigacha, qalbigacha kirib borgandan keyin u ko'tarilib keladi. Demak, bu sport menga chempion bo'lish uchun emas, o'zim uchun kerak deb kirib kelishi uchun men ijod qilaman o'tirib olib. Mani vazifam shunaqa. Nima uchun trendga chiqdi deganda, men o'sha ijodim insonlarga to'g'ri keldi. Tushundingizmi? Nimaga chempionatga qatnashmaysiz deb savol beradiganlarga, menga chempion bo'lish emas, chempionlarga hurmatim baland, juda qiyinchilikda o'tkazadi boshdan ular. O'ta qiyinchilikda o'tkazadi. Mani vazifam shunchaki bitta uyda o'tirgan insonga tushuntirib berish sportni nimaligini, ko'tarilib zalga olib kirib olish. Zalga olib kirib o'rgatganimdan keyin xohlagan chempionga borib qatnashaversin. Chempionga qatnashib, men o'sha birinchi boshlang'ichini ko'tarib berishni bo'ynimga olganman. Yo'nalish qilib. Hozircha yo'q, mana emas, o'xshab turibdi, xudoga shukr. Mana ko'pchilik tushunmaydigan narsa, bodibilderlar, professionallar sahnaga chiqadiganlar, shuno o'limga yaqinlashib bitta qaytadi. Musobaqada-da men shunaqa narsalarni ko'rdim. Hushdan ketadi. Sudragalar, hushdan ketishlar. Anaqa payli uzilib ketish yo'q qolmagan organizmda. Sushka degan period bor-da. Badandan suv haydalar. Juda qiyin, juda qiyin. Anaqa ko'pchilik oxirgi 3 kun suv ichmaysiz. O'tdan keyin kulib turish kerak. U haligi iznimajeniyadan kulib turadi. Zo'rqa haligi emotsiya zo'rqa chiqarib beradi. Oxirgi 3 kun suv ichmaydi. Uglevod yo'q. Pochka ujib ancha qiynalgan. 3-4% sog' qolsa kerak maksimum. Ja 3-4% emas, 6-7% da qoladi. 3-4% bitta dona atletda bo'lganda u esimdan chiqdi, juda ham mukammal. U genetikasi adaryonis, u genetikasi juda zo'r bo'lgan. Teri qog'oz bo'lib qoladi. O'sha badan suvsizlangandan keyin hushdan ketadi. Sudraga bo'ladi ba'zilarda. Prosta hushdan ketib qoladi, bo'ldi, quvvati tugaydi. Qarshi qiyin narsa, rasa qiyin-da. Endi bu darajagacha professional anaqa bo'lish shart emas-da. Prosta sog'lom erkak. Shunaqa sog'lom erkak, chiroyli figura bo'ldi. Vot masala, aka, sog'liq borasida gapiramiz. Mana sizni ko'cha tili bilan kachok deydi. Ko'cha tili bilan aytsak. Da-da. Kachok deydi, ya'ni masala nimada? Bu yerda bir kishi cho'kib ketdi deylik. Voy, bechara tudasida deydi. Kachok cho'kib ketsa ajab bo'pti. O'zi anaqa, o'sha proteinni deb cho'kib ketgan, yana bir balon deb cho'kib ketgan. Nimagadir bizda anaqamizda mana mentalitetimiz, men kuzatgan narsamdan katta muskulatura sog'liq bilan assotsiatsiya qilinmaydi.
Şu qayerdan kelib chiqqan? Shuni sen kuzatasan. Bilimsizlikdan. Juda ajoyib, ya'ni qorin avtoritetda, lekin katta mushaklar bo'lsa, cho'tib u dori qilgan nimalar qilgan, ich chirib ketgan, shuna deb o'ylashadi. Bilimsizlikdan. Bizda qorni katta odam boy bo'lish kerak, o'sha boy odam ekan deb hisoblaydi ko'pchilik. Shunga odam tushunadi. Misol uchun Bill Gates doling, Elon Musk, Dana White, UFC'ni ana qiladiganlar. Hamma organizatsiyani boshlab, One FC, hammasiniki qorni yo'q, stroyni. Podshohlarni oling, hammasi boshda stroyni. To'g'rimi? Qorin bo'lish shart. O'zingizga yarim fizikasining kuchli inson. Endi katta muskulli bizda nimagadir unaqa qilishiga sabab ko'zini oldida dori shakllanaveradi. Ayniqsa eski ota-onalarda. Shunaqa. Ha. Lekin mana buni dorisi u dorini oldida yirunda. Reklama emas. Ahror rahmat deb qo'ysam ukam. Bu yog'ini bunday qilib ko'rsatdim. Dori masalasida aka, keling bir oydinlik kiritib ketaylik, o'sha jonga tegdi shu tema. Kanal ochganman Davron transformatsiya degan. Odam ko'p emas, bir 5000 kishi yig'ilib qolgan hozircha. Masala nimada? O'tdi, qarochi men uni yeyman, buni yeyman deb turib, orqada fonda kreatin, o'shana, betalanin, sitrulin, arginin va hokazolar qisqasi. Sportivni dabavkalar turadi. Pastda kommentda odamlar yozadi, dori ichib, okay, dori ichmasdan tabiiy bo'lish kerak deydi. Shunga bir oydinlik kirita olaymi? Protein o'zi tabiiy narsa. Tabiiy narsa. Sut, ya'ni ham joylar tilda tabiiy bilan suvni nima farqi? Sutni ustidan qaymoq ajratamiz-ku. Xuddi shunaqa zardobini ajratib, quritib, porashok qilib uzatib beradi. To'g'ri, protein sutdan qilinadi. Masalan, siz o'tiribsiz, hozir men bilan gaplashib turibsiz, ovqat mahalingiz bo'ldi. Ovqat yeyishga vaqt yo'q. Proteinni ichib yorsangiz, muskul o'ylaydi, men ovqatlanib bo'ldim. Bo'ldi. Ana o'sha narsani o'rnini bosadigan xolos, boshqa ishtim emas. Qolganlarchi, protein o'chni nima qilaman? Trenovkadan olinchi degan. Kreatin, go'sht deylik. Jaydari tilda go'sht. Go'sht yesa kreatin kerak emas. Oxirgi 10 yildan beri men vobshe kreatin ichmayman, mendan kreatin so'rashadi. Men ichmayman, ichmasa ham bor-ku, demak bor narsa. Mana xuddi o'sha yigitlarga o'xshab qidirganman analogdan. Hatto dir sir bo'lsa kerak, nimadir bo'lsa kerak, ichib ko'raverganman. Yoki steroidda bo'lsa kerak, boshqada bo'lsa kerak. Steroid ham analog. Opasni emas steroid, agar tushungan odam qilsa. Agar tushungan odam qilsa. Tushungan odam qilsa opasni emas. Chempionatga qatnashadigan bo'lsa, chempionatga qatnashmaydigan bo'lsa, usiz ham joyida turadi. Usiz ham joyida turadi hamma. To'g'ri, sizning holatingizgacha. Steroidlarsiz kelsa bo'ladi. Bemalol. Jang bemalol. Yo'q, bemalol. Agar boyagi baryerdan o'tsa, dietani baryeridan o'tsa. Lekin kubiklar bilan tomirlar, mana bunaqa narsani almashtirishni bilish kerakdi, qani. Suxoy, mana suxoy degani qurib ketgan kichkina muskul bo'ladi yoki katta, no qurib ketmagan bo'ladi. Tushundingizmi? Mana katta muskul, no kubiklari yo'q. Steroidsiz qilsa bo'ladi. Qurib ketgan, no katta emas, kichkina muskul qurib qilsa bo'ladi steroidlarsiz. Lekin ham katta, ham quruq muskul steroidsiz qilish iloji yo'q. Misol keltiraman. 60 kilolik bayetsni ko'ring. Urishadigan. Suxoy kubiklari bor, muskullari bor, yechinsa, lekin kiyinsa ko'rinmaydi. Ularga doping mumkin emas. Endi ogromniy 120 da urishadigan bayetsni ko'ring, muskullari bor, kurtka kiysa zo'r katta ko'rinadi, yechinsa muskullari suxoy emas. Bu tabiiy narsa. Lekin ham katta, ham suxoy zo'r bo'lib turish uchun steroid qilinadi. Siz qachon steroid ishlatasiz degan bo'lsa, masalan, formamda uje kubiklarim suvimni maksimalni haydaydigan joyimga keladigan bo'lsa, albatta ishlataman. Faqat bir yilda bir marta. 3 oy bo'ldi. Bir yilda bir marta, 3 oy. Undan ko'p qilib bo'lmaydi. Hozir ham boya MBC fitnessga kirganimda kardioga 6 oy deb aytishdi-yu, deydi. Qanaqa qilib 6 oy qilish mumkin u bola? Chempionatga ham qatnashmasa, o'zi umringni qilganmisansan? Yo'q, deydi. Nima uchun qiladi? Mendan so'raydi, siz nima uchun qilasiz, deydi, chempionatga qatnashmasa. Men uje 35 dan oshdim, 30 dan keyin testosteron pasayadi. Men Akbar ukam ham biladi. Ishlab yurgan ishxonamga kelganda 28 yoshimgacha tushunmaganman nimaligini. Steroid nima u? Tushunmaganman. Akbar degan ukam agar ko'radi, baribir tushuntirgan aka, bu bunaqa narsa. Uni tushunmaganman, Davron.
qilib yuraverganmiz. Ko'r-ko'r. To'g'ri, anabolik steroid. Vobshe bilmaganman, buni ham bilmaganman. Umuman bilmaganman. Ishxonamdagilar ham biladi. Keyin o'sha qanday o'pay? Rasmlarim bor pastga tushsa 2011-yildagi. Shu Instagramni pastiga tushsa 2011-2021 qo'yib qo'yganman 10 yillik premyerutik orasini. Boshda shunaqa. Keyin уже tushunib yetdim, to что да, уже 30 dan keyin steroid уже olib turish kerak qaysi ma'noda? Testosteron GZT bor, ya'ni gormona zamestitelniy terapiya. Normada ushlab turish uchun. Normadan tashqari qachon qilinadi? Chempionatga qatnashsa. Misol uchun, normada yurish uchun, 10 litr benzin olib tursangiz yetadi deyiliga haftasiga. Но чемпионатта qatnashib turish uchun kuniga 20 litr olib turish kerak. Bu ikkalasi umuman boshqa narsa. Ну, mutaxassislar bilan birgalikda qilinish kerak. Ha, uni kilokaloriya, beloklari, trenirovochniy programmasi, sog'lik, jigar, oshqozondan xabar olib tura olsa, agar undan olmasdan qilsa, hech nima o'zgarmaydi, chunki organizm otkaz beradi, zboy beradi. Zarar berishi ham albatta. Shunga o'zingizdan o'zingizga qattandir sotib olib, ayniqsa trim balon. Eng qizig'i anaqa ham bo'lishi mumkin-ku, u paliva bo'lishi ham mumkin. Ha, originalmi? Da, masla ichingizga kirib turgan narsani bilmaysiz-ku, nimada kelgan, qanaqa kelgan, xos ko'rsatyapti-yu, daje sovunni idishlarda olib kirish to'g'risida eshitdim. Sovunni idishida olib kirishadi, keyin flakonlarga quyib-quyib sotadi. Yo'q. Nimani tushunadi odamlar? Keda, shunaqa mujiki, ehtiyot bo'linglar. Значит, kreatin analog. Go'shtni misol uchun kimdir yeya olmaydi-yu, mana jaydari tilda tushuntiraylik. Oy, gidra mana gidrat bir balolar deb tushuntirmaymiz. Shunchaki go'shtni kam yegan bolaga go'shtni ko'p yedim deb turib qilib beradi organizm bu. Ну, bayitslar yaxshi ko'radi kreatin, mana tushunishim. Buni oshlivisiga ichadi. Chunki go'sht ishdan ko'ra tezroq yuqadi. Misol uchun zaldan oldin kerakligicha 250 gram go'sht yeb kelish kerakmi? Zal yaxshi o'tishi uchun. U go'sht usvoyeniya bo'lishi uchun o'rtacha 7 soat kerak. To'g'rimi? 7 soatdan keyin zal yaxshi ketadi. A kreatin сразу kiradi qonga. Сразу kirdi, organizm u go'sht yedim deb o'yladi 250 gram, сразу vinosligimiz oshdi. Protein ham xuddi shunaqa. Misol uchun tuxum yeb kelishingiz kerak, zalga ishtahangiz yo'q. Vaqt yo'q. Trener kutib turibdi sizni. Tuxum yeyishingiz uchun mana yeb turib keyin zalni boshlashingiz uchun 1 soat kerakmi? Vaqt yo'q. Protein ichdingiz reski qonga kiradi. Oqsil. Qarang, mana bitta savolda. Mana hozir bolalar sport zaliga chiqadi deylik. Hammani ham oldingizga kelishga sharoit yo'q. Qanaqa ma'noda? Lokatsiya ma'nosida, ya'ni kimdir Toshkentda yashamaydi. Viloyatda asosan odamlar qismi. Ular misol uchun mana ikkita bola deylik. Chalg'imayman. Suvga qarang. Qarang, ikkita bola chiqyapti-da, bittasi prosta tak o'zini tabiiy o'sha, ну, ovqat yeyapti prosta. Ikkinchisi protein oldi, qanaqadir kerakli aminokislotalar oldi, misol uchun betalanin, sitrullin oldi, boshqa narsa oldi, qo'shimchasiga arginin ichyapti va hokazo. Natijalarda farq bo'ladimi, sezsa bo'ladimi? Da, albatta, psixicheskiy ta'sir degan narsa bor-ku. Misol uchun men dieta yozib berganimda, uje shogirdlarim o'rgangan, arginin, sitrullin, protein yozib beraman-da, keyin eshitaman uni. Sharoitim yo'q deydi. Shart emas deyman. Ko'pchilik shogirdim o'ylaydi, shu narsani yozib bermasa mendan nimanidir yashirdi deydigan darajada psixikasi o'rganib qolgan. U narsa siz ham o'zgaraveradi. Bemalol. Mani sharoitim yo'qligini ham qilib yurdim. Okay, yo'q, bu narsani bu siz ham o'zgarsak, buni nima yechamiz? Ishonib qolganmiz, marketing. Marketing. Chalg'imang, e'tibor bermang. Ana bitta bolani ko'rdim-ku kecha Instagramda. Kim edi u bolani? Mike Tyson man deydimi, nima deydi? Muskullari juda go'zal, mana deydi. Ha, haliga o'zbekta joydari bola u, qanaqa kreatinni biladi. Voyaga bittasi chiqib 7 million ichish kerak degan bola, nima 7 million rasxodi bor. U 7 million puli bormi bolan? Dash trener ham ko'rmagan. Farqi yo'q mushishning massaga nima bilan harakat, kerakli go'sht oqsil kirsin, keyin уже уровеньga chiqadi-yu. Уровень уже qoniqmaydi. Har birta simmetriyalarni to'g'irlashga kirgandan keyin mukammal dieta qilinadi. Genetikacha, axirki. Genetika chempionatga chiqqanda rol o'ynaydi. Chunki ikkita atlet solishtiriladi-yu, genetik adaryonis bola yutadi. Ungacha kerak emas. Odam o'zini nuqta, men misol uchun aytaylik, mana menda kim bor? Qarang. No, xuddi o'sha bitta yigit. Misol uchun mana Rizo o'tiribdi zalga. Xo'p. Ozg'indi, yoshinchida? 23. Okay, yosh vesi nechchi? 71. Okay, men hozir aytaman. 23 71 bo'lsa 9-sinfda 69 kilo bo'lganman.
Vesimiz bir xil bo'lgan ekan-da. 9 sinfda 50 kilo edim. Tush men sizdan ham og'ir bo'lgan ekanman. U nimani hisobiga, okay? Yo, genetika degani davron. Genetika emasmi? Misol uchun mana men bu bolani genetikasi. Metabolizm, hazm qilish sistemamiz har xil. Mana siz dozi tezlashish boshlandi. Genda bo'ladimi, gendan bo'ladimi? Yo, genetika qachon solishtiriladi? Mishishning strukturada tana tuzilishi i muskul o'sish tezligi, naqshlari, chuqurligi, kengligi qaysidir bola 6 oyda vobshe o'zgarib ketadi. Mana podpischigim 198 mingta bo'lgan bo'lsa, 200 mingtalikka 7 oyda o'zgargan bolani qo'yaman, ko'rgansiz. U genetikasiga adaryondiz, ya'ni genetikasi zo'r. Xo'sh, shunaqa, ha, shunaqa shunaqa shogirdlarim bor. 1 yildan beri qiladi, undan ham zo'r, Xurshiddan ham zo'r qiladi, genetikasi shunaqa. Sekirroq ularda. O tushunayapman. No, uni ziyoni yo'q, lekin o'zini yo'nalishida u bolalar kuchli mana, o'zini kampashkasida zo'r bo'ldi. O'ziga nisbatan ha, o'zini yaxshi, luchi variantida. Ha. Qachon ikkalasini genetikasini solishtirishimiz mumkin? Ikkalasi ham sahnaga chiqib turib chempionatga chiqsa, genetika gapiradi. Ungacha genetikani keragi yo'q. Ha. Umuman keragi yo'q. Yo, prosta ba'zilar asab buziladi, rosa harakat qiladi, harakat qiladi. Buni sal kamroq harakat qiladi, o'sadi tezroq. Niyatlarimiz noto'g'ri. Boshqa bilan o'zini solishtirish kerak emas. Yo'q, yo'q. Men vobshe solishtirmayman o'zim. Niyatlarimiz noto'g'ri. No. Men o'zimni versiyamni hech kim bilan solishtirmayman. O'zimni yaxshi versiyamni qilib yuraveraman, bo'ldi. Nima qilaman boshqa bilan solishtirib? Boshqa bilan solishtirib yutib chiqqanimda nima o'zgaradi? Baribir o'sha ishni qilaman, luch qilaver deyman. Yaxshi filosofiya. Da. Sizni temangiz bo'yicha gaplashaylik-da. Genetikaga bog'liqmi miya? Mana o'zingizni qanaqa hisoblaysiz? Primerni to'g'risam, ya'ni bir xil anaqa genetikadan adrenal odamlar bo'ladi. Xotirasi kuchli insonlar bo'ladi. Yoki aytaylik, anaqasi kuchli insonlar bo'ladi. Ну, mani yo'nalishimda mana qanaqa, endi bilmayman, sizda qanaqa predelni anaqa bormi? Hatto bu o'rtacha aql egasi bo'lish kerak. Siz o'zingizni qanaqa aql egasi hisoblaysiz? Men shu o'rtacha aql odam. Oldindan bo'lgan bu qobiliyat eslab qolishmi yo? Erishdingizmi yo bo'lganmi? Mashq qilib erishdim. Qancha vaqt ketdi? Qo'pol aytaman, lekin oke debilni o'rgana olmaydi lekin. Shunisi bor, bitta mashq. Endi men ham sizga bitta savol beraman. Hatto ismini yoza olish kerak odam. Necha oyda sizdaqa bo'lib qolsam bo'ladi? Mani piki, men hozir pikda emasman. Pikingizni anaqa olsam? Necha oyda sizdaqa zo'r xotirali bo'lib qolsam? Oymas ekan, yilga qarab ketadi. Payoz necha yildan boshlandi? Primer shunaqa 3 yil to'g'ri. 3 yil to'g'ri kerak. Endi menga xuddi shunaqa savol beradi-da. Hozir 3 yil ko'zingiz oldidan o'tib ketdi-yu, necha oyda muskulim sizda qolib qolish kerak deydi-yu, ko'zimning oldidan oxirgi 10 yilim o'tadi. Qancha kitob o'qiganingiz, nimalar qilganingiz o'tdimi ko'zingiz oldidan? Qal ko'tarib ko'rmagan bola kelib turib, shunaqa savol bergandan keyin asablaringiz qanaqa ushlab turishingiz bilasizmi, qanaqa? Men eng ko'p shu savolni men beraman, bilasizmi? Kelib qo'limiz bir xil ekanmi? Niyatlarimiz Elon Musk, harakatlarimiz o'sha yigitcha deng. Aka, hate-ga qanday qaraysiz? Mana oxirgi payt bilaman, siz tomonga ham. O'z men bitta sizlarga sirochaman, mana kuzatuvchilarga. Sal bo'lsa, hatto bir 20 ming obunachi to'playsizlar. Hate boshlanadi. Atvichayu bu narsaga. Lyuba odamga nisbatan hate bor. Endi lekin hamma har xil atnashadi hate-ga nisbatan. Sizda qanaqa qatnashasiz? Sizga qanday ta'sir qiladi bu narsa? Hayitga javob berasizmi? Nima qilasiz bu narsa bilan? Shu haqda bir gapirib bersangiz. Kak oilamga bog'liq hayit qiladigan bo'lsa, kirib lichkasiga yozaman, cho'rniga kiradi baribir profilim. Bunaqalar ham bor. Oilaga bog'liq qanaqa misol uchun bir xillar yozib qo'yadi. Tarbiya bermagan ota-onang naminchi grubiysan deydi-ku. Keyin kirib yozaman. Ota-ona pulchamda. Mana shunaqa mana shunaqa hayitlar bordi rasmsiz. Qolgan hayitlarga e'tibor bermayman. Eski podkastimda gapirib o'tib ketganman. Mani tushunadigan ilg'or insonlar oldimda. Mana bittasi sizdilik-da. Super miya. Undan tashqari siz bilan kelgan insonlar kimlar? O'zingiz bilasiz. Da. Yonimda yurgan insonlar o'zingiz ko'rgansiz. Shunaqa aqlli, o'zini ishini joyiga qo'ygan insonlar oldimda bo'lganda 0 minusim bo'lgan hayitlarga e'tibor beraman. 0-ku ular, minus 0. Insonlar. Mana agar sizlarga o'xshaydigan auditoriya o'tirib hayit qilsa, sal o'zingiz yig'ishtirib oling aka, chuta tashqaridan nito deb turib hayit qilsa, tafakkur qilsam bo'ladi, chuta nimamdir nito. Aqlli bolalar oldimda bo'lib turib, men bilan aka-uka bo'lib turib, bo'lishing mana shu temangizni deganda,
Xeytlarga e'tibor berishim kulgili. Endi bizda xeyt madaniyati ham yo'q-da. Haqorat qilishadi xeyt. Xeyt hammasda anaqa. Misol uchun mana yaqinda bitta podkast ko'rdim, bitta yaqin tanishim chiqdi. Pastda odamlar xeyt qilmagan, misol uchun, xuni gapiribsan yoki mana bunaqa demaganda, haqorat qilgan, suv kiyapti. Haqorat. Bir ajoyib anaqa. Menga bitta narsa tuyuladi, mana erkaklar uchun bu podkast, hatto ayollar ham ko'radi. Bu narsaga ham xursand bo'laman. Masala shundaki, nima uchun mana hozir to'xtab turing, boshqacha aytaman-da, siz ham mendan yoshingiz kattaroq. Hozirgi kunda mana bunaqa narsa tuyulmayaptimi? Xohlagan gapini gapirish qanaqadir anligini qilib qolganda, misol uchun, men daj maktab paytimda eslayman, xohlagan gapini odam bashirsiga ayta olmasdik-da. Minimum nimadir bo'lishi mumkin siz bilan. Kalta yeysiz yoki bir narsa bo'ladi. Endi biz paytimizda, Davron, internet bo'lmagan. Да, шу клавиатурный качок бўлиш осонроқ. Вот шуни айтганман. Мана шу нарса ока. Мана мисол учун биз сиз билан гаплашамиз, тасаввур қилинг. На повышенных тонах бир киши билан урушиб кетдимми? Гаплашаман, гаплашаман, гаплашаманда, мен ўзимдан ўзим хоҳлаган гапни гапира олмайман. Даже конфликт бўлса ҳам, тортишув бўлса ҳам, қайдир чегирини ўтмайман ҳеч қачон. Чунки нимадир бўлиб кетиши мумкин-да буни оқибатида. Фикр билдириш билан ҳақорат дейин. Ha, farqini ajrata olmayapti odamlar. Odamlar shuni farqiga bormay qoldi. Xeytlikni ham madaniyati bor, to'g'ri gapingiz. Haqorat qiladi, men o'qiysiz-ku. Shuni aytaman-da. Rasmi bo'lmaydi, qanaqadir. Kallangga bir narsani yozib qo'yadi. Bu gapga, aka. Bizda fikr bildirishga kommentda emas, lichkasiga kelib o'rgandi odamlar oldiga kelishi. Aqlli odamlar ko'p kommentda fikr bildirmayapti. Ular o'zini anular bilan teng ko'rgisi kelmay qoldi aqlli bolalar. Misol uchun men bitta kommentga kiraman-u, polni tupoy auditoriya bo'lsa kommentda jinni o'xshab, Nexus 2 legenda bo'lsa, men unga fikr bildirgani uyalaman. Tushundingizmi? Aqlli kommentlarga aralashib ketgan joy bo'lsa, albatta fikr bildirib o'tib ketaman. Nima demoqchiman? Ko'p bosim shu darajada ko'payib ketdi, aqlli bolalar fikr bildirmaydigan darajada bo'lib ketdi. Aralashib ketdi. Ha. Bunga sabab nima bilasizmi? Maktabda tarbiya uje o'qituvchi xohlagandek tarbiyalashga qo'rqib qoldi. Kuni kecha bitta anaqa ko'rib qoldim, mana darsda telefonda o'tiribdi, o'qituvchi dars o'tib yotibdi, ishi ham yo'q bo'lib qolganda o'qituvchini. Nega ishi bo'lsin, agar baqirsa onasi kelib turib videoga olsa. Shunaqa bo'ladi. Nima uchun ishi bo'lsin? U bola, конечно, xeyt yozadigan, grubo говоря, balvan bo'lib yetishadi-da. O'sha telefon ko'rib o'tirishga. O'qituvchidan kaltak yeb turib madaniyatni o'rgansin, u xeyt yozmaydi, fikr yozadi. Kechirasiz-ku Ahad Xudoyar, bu mani fikrimi? Mana shu yerda shuna xato qildingiz. Keyingi safar bu xatolaringizni takrorlamasligingizni bildirib qolardim desa, men imet video qila olaman. Okay, Nexus 2 legendadan ko'ra. O'sha Nexus 2 legendaga o'zimiz farzandlarimizni o'zimiz olib kelib qo'ydik. Demak, asnova ota-ona farzand bilan birga bo'la olmayapti. Mana suyagi bizniki, eti sizniki deb turib topshirgan ustozlari azgina etiga qo'lini uradigan bo'lsa, sirrazi yetib kelib telefonni yoqib olib yotibdi. Logika qani? Qo'yor, urursin nima bo'libdi, mayli. Boshqa qanaqa tarbiyalaydi? Men ham zalga kelgan semizni so'kib tarbiyalayman. Qanaqa tarbiyalayman u bolachani? U bolacha uylanish kerak, qaysidir qizni suyanchig'i devor bo'lishing kerak deyman. Sen bitta qizni devori bo'lishing kerak, asan hozir bal chiqsan u senga qatki suyanadi. Yiqilsa cho'kib ketadi balchig'inga deyman. Ani qarab turadi. Kecha ham semiz qizga semiz bolani ko'rsatdim. Sen bunga yoqasanmi dedim, semiz bolani ko'rsat. Yo'q dedi. Sen ham bunga yoqmaysan dedim. Sanda bor ko'ngil, bunda ham bor dedim. To'g'rimi? Shunaqa. Demak, asnamnoy xeyt yozishimizga sabab pastdagi tarbiya 0 ga kirib qoldi. Tarbiya 0 ga kirib qoldi. Masha xeyt masalasida bugungi kunda iloji boricha ko'proq video qilib turaylik, miya masalasida, xotiraz masalasida. Xotira bu juda muhim narsa hisoblaymanda, olgan ta'limlarimiz, ilmlarimiz, bilimlarimiz, tafakkurimizni hammasini miyasida. Undan tashqari mani yo'nalishim bo'yicha mishishni pamet, ya'ni harakat, mehnatlarimiz, yer og'darish, hovli tozalashlar, mana shu narsani ko'proq targ'ib qilishimizni xohlardim, shu top yoshlarimiz xeyt yozishga vaqti bo'lmasin. Shunaqa. Xeyt bekorchilikdan kelib chiqadi. Xeyt qanaqadir hasad go'ylikdan emas, g'irt bekorchilikdan, tarbiyasizlikdan va e'tiborsizlikdan kelib chiqadi. Ota-ona tomonidan e'tibor yo'q u bolaga, bo'lmagan. Bo'lmagan. Masalan, bitta video qo'ydim kecha, o'zingning ustingda ishla,
unchalik ishga berilib ketma. Hamma aqllida endi debdi. Bu gapni nimasi yomon? Bu gapni yomon ko'rish uchun odam bo'lish kerak uning uchun ko'p qilib gapirganda. Shu bitta odammi deyman? Hamma menga ham kirib xuddi shu gapni yozadi. Bir kishi yozadimi deyman hammaga? Bilmayman. Men bitta narsaga ahamiyat berasiz-da. Mana zo'r bitta internet fenomen bor. Tasavvur qiling, Konor bilan Habib deylik. Kim ikkita jangchi, qarama-qarshi bir-biriga qarama-qarshi. I heyterlar bor aka, qol qolaman. Bir xil odam bo'ladi. U parodami u heyter degan? Bu hali odamni turimi shunaqa? Men tushunmaymanda, umrim bino birorta odamni kirib komment insonmasman. Men hayron qolaman. Hasad degan so'z bitta-ku, tuyg'usi ham bitta. Sevgi degan so'zni tuyg'usi bitta deylik, xiyonatni yig'ishtirib tashab, boricha sevdi. Nedostatklari bilan. Hasad ham bitta, tuyg'usi bitta. Odam genetika yurish-turishi harakati har xil bo'lgani bilan ularda tuyg'usi birlashtirib turadi. Hasad. Yomon ko'radi hammani. Bo'l, yomon ko'radi, rivojlanish kerak emas. Yutug'ingizdan ko'ra yutqizishingizni ko'proq kutib turaveradi heyterlar. Nima ularni bori ham yaxshi. Chunki heyterlar bo'lsa biz bo'shashib qolmaymiz. Baxtli bo'linglar heyterlar ilojisi bo'lsa. Heyter bor videolar zo'r uchadi lekin. Obязательно. Ayniqsa qimmat kiyimlarni ham mashinada o'tib ketsa ular prosta kasal bo'lib qoladi. Shunchaki kasal bo'lib qoladi heyterlar. Pastga heyter yozinglarga yozingiz. Yo, agar podkast yoqmagan bo'lsa heyter yozinglar. Endi men mashhitda yana shu bizda bugun bitta kichkinagina blitzimiz bor. Xudo xohlasa sizlarga ham yoqadi. Oxirida shu rubrika bo'ladi. Kulminatsiyada zo'r blitz. Da. Bu zo'r blitz. Konechno, bu qilishimiz kerak. Biz anchadan beri maslahatlashib zalda ko'p gaplashdik buni. Da, bu g'oyani berganimda chunki men bu bolada ilg'or miyani ko'rdim, fikrlari joyida, auditoriyani solishtirib ko'rdim. Auditoriyamiz umuman boshqa bo'lgani bilan maqsadlari bir xil. Ideal erkak bo'lish. Ideal erkak bo'lish deganda sizning auditoriyangiz miyani tanladi, mana auditoriya mishsani tanladi. Davay blitz qilib turib bir-biriga yaqin savol qilamizda, shu top yoshlarga manfaatli bo'lsa, keyingi podkastlarimizda o'zlarining savollarini qoldirishsa, shunga qarab keyingilarini chiqazamiz. Chunki statistika hamma joyda gapiradi-yu, bilasiz-ku. Ularning fikri bizga muhimda, chunki biz ko'rib o'tgan yo'lni qaysidir yo'llari ularga qiziqroq qanaqa o'tdi. Ular qiziqadi, kimdir orzu qiladi, kimdir harakat qiladi. Demak, mana shu yo'l bilan tanishtirishga shu blitzlar orqali harakat qilamiz. Menda bitta savol bor-da, qarang, ko'p podkastga chiqdingiz, biror marta podkast kuzatuvchilarga sovg'a berganmidingiz? Podkast kuzatuvchilarga ham? Yo'q. Yo, mana zo'r bitta idea keldi. Pastga izoh yozasizlar, men sizga tushuntiraman. Pastga izoh yozasizlar. Hozir bu narsani tushuntirishimdan oldin bitta mavzuni ko'tarmoqchiman, aka. Oxirgi mavzuni blitzdan oldin. Erkaklarni yumshab ketish masalasi haqida bitta gaplashsangiz. Okay, men bitta narsani tushundim oxirgi payt. Mana menimcha agar ayolni kuzatayotgan bo'lsa, menga yolg'onganlik yo'l qo'ymaysizlar. Oxirgi payt erkaklarga tegishli ko'p podkastlar ko'ryapman o'zim ham. Ko'p podkastlar ko'ryapman. Bitta narsani ko'ryapman. Mana silnaya jenshchina degan tushuncha bor, ya'ni kuchli ayol, o'zining muammosini o'zini hal qiluvchi ayol va hokazo, tam feminizm deysizlar, boshqa narsa deysizlar, umuman farqi yo'q. Bunaqa ayollarni paydo bo'lishiga erkaklar sababchi deb o'ylash boshladi. Ya'ni erkak xarakter yumshoq, mana sterjin yo'q. Mas'uliyatni bo'yniga olib, tak, men hamma muammoni hal qilaman deya olmayapti-da, qanaqadir qalqon bo'lib bera olmaganini hisobiga. Ayolni anaqa qilib qolyapti, nima deydi? Jo'skilashib ketyapti. Kutganini ololmaganiga yuziga solish boshlandi deng. Men shu narsani o'ylab qolyapman-da, i oldinga kelib turgan men keyslarni ko'pini ko'ryapman. Realniy qanaqadir bir yumshoqlik bor-da, yoki men endi bilmayman, men ham jabr erkaklardami? Xuddi shunaqa, to'g'ri. Xarakter yumshoqligini aytaman birinchi o'rinda. Harakat kammi? Stoykasi yo'q, anaqa yo'q. Bu okay, sizni yo'nalishingizga, fizikiy formaga, mana fitnesga chiqib shu muammolarni hal qilsa bo'ladi, misol uchun. Oila muammosi bor albatta. Qanday yoki shuni tushuntirib beramiz? Biz shaharda yashaymiz. Shahar. Qishloq joylarda nima uchun jo'skiroq bo'ladi? Ul etdi, hatto bir ogorodga qaraydi, yer og'daradi, ustachilik qiladi. A shaharda bu ishni qilishga imkoniyat bo'lmagandan keyin даже uchastkalarda ham bog'boni bor. Sport zalda shu fizikiy nagruzkani qilib turib, mishsamizga ishlov berishimiz kerak. Meditsina tomonidan gapirib o'tib ketishga harakat qilamanda, noto'g'ri tushunmanglar, iltimos, ozgina
uyat joyi qo'pol bo'lsa ham gapirib o'tib ketilishi kerak. Nima uchun bunaqa bo'ldi? Jinsiy masalan? Ayol kishi. Qarama-qarshi pol deyligi, qarama-qarshi jins vakillari. Tvordiroq jinsni xohlaydi erkagidan-da. To'g'rimi? Baqvatroq qo'l, o'zgina mazol. Shunaqa. Qattiqroq mushak. Baqvatroq yelka. Haligi siltangan paytda erkak kishini his qilishga harakat qiladi. O'sha narsa erkak kishida pasayib ketavergandan keyin undan gruba gavariya asabiga o'ynab zerikaveradi. Zerikadi. Jahli chiqadi. Dugona bo'lmaydi-ku qo'pol qilib gapirganda. Shunaqa. Erkak kishi o'sha kuchni qaytarib olishi uchun o'zidan ortiqcha vaznni olib tashlab zalga borgandan keyin avtomatik gormoniya kiradi hayotga. Daje rashq qilmagan ayollar ham erini rashq qilishni boshlaydi. Sen shogirdim ozgandan keyin kecha shoshib qoldi. Nimaga shoshib qoldi? Shogird nima gap? Aketsam keniz rashq qildi axajon dedi. Qo'zdi, hali ko'zida quvonch. Quvonchdi, uje sevgi, muhabbat qaytdi. O qariya 15 yillik sevgi qaytdimi dedim. Ha, uysi shoshilishini ko'rsangiz. O'sha erkakka o'sha qilingan rashq yoqdi. Demak, o'sha erkak sog'inganda u rashqini shu darajada ruhiyatiga ta'sir qilgan. Bu narsani qaytarishda yagona yo'li bugungi kunda texnologiya kompyuterdan tashqari fiziki nagruzka qilib turishimiz kerak. Imkoniyat keng-ku zallar. Men iltimos qilardim zallarni yanada ko'paytirib, ularni daje nalogini pasaytirib qo'yish kerak. To'g'ri ma'noda. Ishlasin erkaklarimiz, naseliyani kuchayib boraversin. O'rtada ajralishlar kamaysin, garmoniya kirsin. 50-60 yoshli erkaklarimiz yosh yigitdek o'ynab kulsin. Mazza qilsin. Hozirgi kunda oldimga keladi o'zimni tuzadigan statistikalarimdan bittasi insonlarda oshqozon buzilib ketgan mana og'zini hididan ajratib oladi gastroenterolog menga kelib gapirganda hammasining oshqozoni buzilgan bolalar pasti. Sezasiz-ku zaldi. Keyin teridan ustidan chiqadigan hiddan polni charchagan. Nahotki uni ayoli sezmaydi deb o'ylaysiz. To'siq yegan ovqatimiz hamma narsa albatta davron hamma narsa. Uni har safar doktorga borib aytolmagandek buni trener ko'rib sizga gapirish kerak. Men gapiraman sizga. Men bitta xatoim bor, buni to'g'rila. Dieta qiladi, daje o'sha hididan tashqari kiyimlari o'zgarib, o'ziga qarab ochilishi boshlaydi-yu. Nimaga endi ayoliga u yoqmasin? Ayoli balkim ayta olmagandir u erkakka. Ayta olmagandir, misol uchun erkak shahvoniy hirsini qoldiraman deb qo'shilganda qanaqadir zapqlar chiqsa, ayol ayta olmagandir. Aytish kerak. Ha? Endi masalan, endi bu zalga kelganda trener Joski turibdi-da, keldingmi? Bitta hidlab ko'rib, sal cho'milsang bo'lmaydimi deyman. Na. Tarbiyalab beramanmi? Konechno, keyin ayol o'sha qiz tezroq boring deydi. Tezroq deydi. Chunki priyatni erkak bo'lib keladi. Shunaqa. Yana bitta eng muhim omil gapirmoqchiman oila masalasida. Mana shu joyini qo'ysiz ham bo'ladi. Tezirga. Yo'q, o'zi mana hech narsani kesmaymiz. Qarang. Arteldan oilalarda eng muhim narsa oila boshini ovqat hazm qilish sistemasi deb hisoblayman. Nega deydi hamma? Qo'ysang-chi deydi. Bitta stolni ustiga kelib o'tirgan erkak ishtaha bilan kelib o'tirganda e'tibor berganmisiz? Hamma narsani chappillatib yesa ayoli ham xursand, oilasi ham xursand. Shunaqa. Ha? Zo'ra. Hamma ovqat yeb tashlaydi. Erkakni qalbiga yo'l qozondan. Endi ishtahasi bo'g'ilib, qornlari qappayib kelgan erkak eshikdan kirganda ayoli mehr bilan pishirgan ovqatni yemayman dedi-ku. O'sha yerdan boshlandi bir-biriga bo'lgan shubha, bir-biriga bo'lgan janjal, nahotki mana ovqatim yemaydi. U erkak gapira olmayapti, hazm qilish tizimam yomon, metabolizm yomon. Oshqozonimga sig'maydi, o'tpufagim yomon, bilirubinim ko'payib ketgan. Uni tushunmaydi erkak. O'ylaydi ishta ham yo'q deb, organizm xohlamayapti. Demak, agar dieta bilan hazm qilish tizimasini tezlashtira olsak, hamma narsa yishni boshlaganimizdan keyin ayolimiz ham hamma narsa pishirsa qo'rqinchli emas, chunki biz sportdamiz, biz chempionatga qatnashmaymiz. Quvonch kiradi bolalarimiz bilan hamma narsa yesak, hamma narsani mazza qilsak, quvonch. Oddiy hazm qilish sistemasini to'g'rilaylik. 180 demayman, 90 gradusga buriladi hayotimiz. Hazm qilish sistemasi juda ham muhim deb hisoblayman, o'zimni sferamda kelib gapiraman. Semiz erkaklarni ko'zida baxt ko'rmayman. Davron qaysi ma'noda baxt? Ovqat yeyolmayapman deydi. Ozgandan keyin hamma narsa yeb tashlayman trener deydi-ku, qarab turaman. Normalni hayotga qaytdi-da, eski yuromay qolgan Zaporoj xatiyab Matizga aylandi-da. Hayot ko'chaga chiqdi, hayotga chiqdi. Turib qolgan mashina qop ketadi chirib. U yurishga chiqdi-da. Keyin sekin-sekin tezligini oshirib boraveramiz. Demak, asnova baribir erkak kishining motori oshqozonda. Motor oshqozonda, biz yeyishimiz kerak. Oshqozon bilan sevat deganini asnovasini tushunish kerak. Oshqozonimiz yaxshi ishlab tursa, biz ayolimiz ovqatini yaxshi yeymiz.
kechasi har xil kekirib, mamlaqa uxlamaymiz, yaxshi uxlaymiz, yaxshi qo'shinamiz, yaxshi yuramiz, farzandimiz bilan yoqa buyoqqa chiqsak, ular ham bu narsasiga qo'shilib yeymiz. Uni hali uylanmagan yigitlar tushunmaydi, lekin uylangan erkaklar prekrasno tushunadi. Yigit paytida bilmaydi. Ishtimi yemasdan ham. Nu uylanganimizdan keyin ayolimiz pishirgan ovqat yemasligimiz ularga qattiq ta'sir qiladi. Shuncha mehr bilan pishirdim. Daje telefon qilib turib, adasi nima pishirib qo'ysa, ishtimi kerak emas deb bitta uradi mamma etiga. Xuddi ovqati kerak emasligi emas, o'zini kerak emas qisilish boshlaydi. O'rtada uzilish boshlandi deb o'ylaydi. Ovqat hazm qilish sistemasi bizni zanjirimiz o'rtada. Ikkita qarama-qarshi jins vakillarining o'rtasidagi zanjir ovqat hazm qilish sistemasi. Modda almashinuvi, hamma narsa testosteronni ko'tarib tushirishigacha ovqat hazm qilish sistemasiga qarab yopishishga harakat qilaveraman. Mana o'sha metodik. Ovqat hazm qilish sistemasi to'g'ri ovqat, sport i psixitskiy dam. CN, sentralniy nervniy sistema. Psixitskiy dam deganda svobodniy kunlar bo'ladi, ko'chada yurib boshqa narsa, shu narsalar joyiga soladi. Nima ovqat qilib qo'y? Gurtka bilan grechka. Да. Mashina qilib olyapsiz faqat. Xotinim ham o'rganganda. Gurtka grechka. Bodringdan kelsin. Hamma narsa yegan kunim biladi o'zi. Srazu ushlaymanda, nastroyeniya ham bo'lmaydi, uyqum keladi, chunki jenskiy gormonim ko'tarildi, uxlayman. A yengil ovqat yegan kuni men uxlashga vaqtim yo'q, davay ketdik, bolalar olib chiqib bu joyda aylanamiz, tez-tez turon. Va chetli kuni uxlayman. Tez-tez turon bu narsalar hazil huzul. Daje borku, ayolingizga borku, mana hurmatli ayollar. Erkagingizni qornim ochdi deb xonadan xonaga yurishini ko'rib kayf qiladi ayollar. Bir nimalar pishirib beringmi, bir nimalar pishirib beringmi? Bu daje bitta temada ikkita ayol bilan erkak o'rtasida. Bugungi kunda telefon hamma temani o'g'irlab oldi erkak bilan ayol o'rtasida-da. Erkak kirib turib lambadani ko'rib o'tiribdi, raqs tushgan ayollar, ayol kirib turib qaysidir serial deb nimasini ko'rib o'tiribdi, ikkalasi gaplashmay qo'ydi. Yo, biz bir-birimizga reels tashlaymiz. Reels tashab o'tib ketdi. Endi ovqat hazm qilish bo'lsa, nimadir dietistga ovqat qildi, treningizga telefon qildi, nima yesam bo'ladi? Ha, tuxumoq yesa bo'la, salat. Endi tuxumoq bilan salat pishir, yur ikkalamiz pishiramiz. Davay buni qilamiz. Bu figurani qara, do'postli mavzu paydo bo'ldi-da. Shunaqa. Mavzu. Oldin mana shu telefon, internet bo'lmaganda o'rtamizda mavzu bor edi. Kecha sinfdoshlar bilan yig'ilganimizda o'rtamizda mavzu bor edi. Bugungi kunda kecha metroda ko'rganimda ikkita parichka o'tiribdi. Ikkitasi ham telefonda. Ikkalasi ham telefonda o'tiribdi-da. Keyin men gapirgim keldi ularga. Undan ko'rasiz, onlayn gaplashsang ko'proq gaplashar ekansan. Parichka qo'lini ushlab olgan, lekin telefonda o'tiribdi. Onlayn bo'lsa ko'proq gaplashardi, offlayn gaplashmay qo'ydi. Nasqolka telefonni sevib, oldidagini unutdi-da. Shunaqa. Xiyonat nima uchun oddiy bo'lib qoldi? Chunki telefondagi boshlangan sevgi telefonda tugadi. O'sha telefon sevgisi bilan telefonda xiyonatda tugadi. O'rtada mavzu yo'q. Telefon aralashgan joyga telefon boshqa temani ham tiqib yuboradi, chunki bunga zerikdi. Menga vaqtingiz yo'q deb qo'ydi. Ikkita telefonda tanishgan parichka mana bu yigitlar telefonda tanishganda menga vaqtingiz yo'q deb qiz bola yozadi-yu, qatdan vaqti bo'lsin, seni topgan temada boshqa temalar ham to'lib yotibdi-yu. Qatdan vaqti bo'lsin, seni ko'chadan topgani yo'q. Agar bu bo'lmaganda, ko'chadan topganda hamma vaqt seniki edi. Chiriz mamni topgandan keyin seni topib bergan telefon boshqani ham topib beraveradi, bo'ldi. Tez yongan olib, tez o'chadi. Mana qatta asnovni o'ynarsa. Hazm qilish sistemasini bunga nima aloqasi borsa, hazm qilish sistemasi ovqat bor joyda telefon yoqmaydi erkak kishiga. Ol deydi, ovqat qilib ber menga deydi. Hazm qilish ushlab tura olsak, hurmatli erkaklar, hayot boshqacha bo'lib qoladi. Boshda chidab bersangiz bo'ldi. Bo'lmaydi, chidasa bo'ladi. Qisqasi bitta narsa qilamiz, boshqa podkastlarda qilinmagan bo'lsa, nur ustigandir. Birinchi marta bizda bo'ladi, xudo xolasa. Pastga izoh yozasizlar. Izoh yozasizlar. Biz asoschilarda qanday qilardik? Nomerni qoldiramizmi? Nomerni. Iltimos izohlarni tagiga nomer qoldiringlar. Aytaylik men bilmayman hozircha qanaqa nechta odam ko'radi, qancha layk bo'ladi va hokazo. Qisqasi taxminan shu video chiqqandan keyin bir haftadan keyin izohlarni ko'rishni boshlaymiz. Eng zo'r bir 10 ta yoki tam 20 tasini tanlab olaman, xatiga tashlab beraman. Eng yoqqan bittasini tanlanglar. O'sha odam bilan xatigan ko'rishtiramiz. Albatta. Rozimisiz? Bir oylik treningovka ham tekinga qilaman. Ana. Вообще dahshatli bomba, bomba. Bir oyda и вообще зор бўлди мен қарала мана қанақа сахийлик бўлди ҳози яъни яна бир марта изоҳга ёзасизлар савол ёзинглар бўлди энг зор аҳатга ёқиб тушган саволни ёқиб тушган саволни чётки маъноси ва мантиқли саволни биз ўзимиз боғланамиз хоҳласа
va men o'zim Instagramda qo'yaman shu kuch podkastda mana shu inson g'olib bo'ldi deb axir degan bilan ko'rishtiraman xudo xolisa konsultatsiya olasizlar Timur bir oy trenovka ham qilishingiz mumkin bo'ladi albatta shunaqa gap endi blitzga o'tamiz aka qarshimiz davay blitz degani tez javob berishga harakat qilamiz imkon qadar bir nechta savollar eng qizig'i bu yerda bu ahad akani ideyasi savollar mana bunaqa bo'ladi mushakka tegishli savol misol uchun mana bu modda mushaklarni o'sishiga yordam beradimi xuddi shu savol xotiraga tegishli ham bo'ladi ya'ni mana shu xuddi shu modda там xotirani rivojlantirishga yordam beradi yoki там uyqu haqida yana ham tushuntirib gapirganda bitta bir ideal erkak olsak ham miyasi ham muskuli yaxshi ishlab turishi kerak hayot yo'lida qoqilmasligi uchun yiqilmasligi uchun to'g'ri idrok tafakkur qilish uchun именно shu omillarga xalaqit beradigan faktlar ya'ni undan tashqari miflar shu to'g'risida savol javob berishga miyasini ustida ishlagan bola muskulini ustida ishlagan bola bilan sizlarga ma'lumot tarzida qisqacha yetkazib berishga harakat qilamiz boshlanishiga xudo xohlasa kerak bo'ladi hayot yo'linglarda обязательно tayyormisiz testosteron garmoni jismoniy holatga ta'sir qiladimi albatta testosteron garmoni garmonlarni qiroliyu kecha o'zini ko'tarib yugurib yurgan bola testosteron pastga tushsa yurgisi ham kelmay qoladi не то что зал yurgisi ham kelmay qoladi ta'sir qiladi endi xotiraga ham ta'sir qiladimi alohida aytish shart emas xotiraga man tushundinglar qisqa xotiraga ham ta'sir qiladi ketdik ya'ni yaxshi ma'noda qarab turinglar bitta narsani tushuninglar testosteron intellektual qobiliyatlarni ko'tarib beradi дальше stress mushaklarga qanday ta'sir qiladi judayam qattiq ta'sir qiladi yaxshi ma'noda judayam yomon ma'noda stress deganda bir xil paytda даже stakanni ushlolmay qoladigan darajada qaltirash mumkin yoki stakanni chirischur kinolarda ham ko'ramiz u qattiq siqib yuborishi mumkin bu yo перебор qilib yuboradi yoki umuman ishlatmaydi chunki markaziy nerv sistemasidan boshqariladi har bitta mushak tolasi stress xotiraga ham juda yam yomon ta'sir qiladi xotirani pasayib ketishini asosiy sabablaridan biri stress deb hisoblayman jinsiy aloqa jismoniy kuchga va miyaga foydalimi albatta xayol chalg'imaydida shunda maxsus ozuqalar ichish orqali mushaklarni yoki xotirani kuchaytirib bo'ladimi shug'ullanmasdan nazar suryapmiz yo'q maxsus ozuqalar ichib turib shug'ullanmasdan hech nima qilib bo'lmaydi uni ichmasdan turib ham shug'ullansa chiqaveradi agar gapimga сомневаться bo'lsa qishloq joylardagi bolalar bilan statistika o'tkazib kelishinglar mumkin xotirada ham shunaqa natropla degan moddalar bor tipi ular xotirani yaxshilaydi va hokazo deyishadi sotayotishibdi masala shundaki xotirangizni rivojlantirmasangiz alohida mashq qilmasangiz xotiraga hech qanaqa foyda keltirmaydi u narsa faqat mashq qilish orqali ya'ni ozuqalanishni to'g'irlamay figurani chiroyli qilish yoki xotirani kuchaytirish mumkinmi faqat mashq qilish orqali xotirani figurani chiroyli qilish mumkinmi ya'ni pitaniyani to'g'ri qilmasdan yo'q ilojisi yo'q uni ilojisi yo'q kesib tashlash kerak-ku xalaqit beradigan figuraga xalaqit beradigan yagona faktor bu noto'g'ri ovqat boshqa hech nima xalaqit bermaydi nisbatan mumkin xotirada nisbatan mumkin ну yaxshi natija bo'lmaydi sizga beriladigan eng ahmoqona savol bo'yim o'ssa bo'ladimi o'stirish mashqi bormi nimaga ahmoqona savol tabletka anvar qani yo'q ilojisi yo'q bo'y to'g'risida o'ylamanglar hurmatli ukalar necha yoshdan keyin ilojisi yo'q 16 yoshdan keyin ilojisi yo'q bo'y o'smaydi ukalar u to'g'risida o'ylamanglar bo'y o'smasa ish yurishmaydi deb ham o'ylamanglar messiga e'tibor beringlar bizga yetish osonda aka ну bizga yetish oson messiga e'tibor beringlar maradonaga e'tibor beringlar miyani o'stiraylik mana miya o'stiraylik bo'ldi yetadi bu ham uzunlik eng ahmoqona savol menga berilgan eng ahmoqona savol bitta qizni sevib qoldim qanday qilib unutsam bo'ladi juda ko'p kelaman shunaqa savollar unga majnunni kuchi yetmagan mani kuchim yetadimi deng iloji yo'q ukol qilib siz kabi ishib ketsa bo'ladimi bu savol ham ahmoqona savollardan to'g'rimi ukol qilib o'sha ukol qilingan joyi ishib ketishi mumkinku lekin muskuli ishmaydi chunki storieslarimda ham qo'yganman agar 60 kilolik antellar ko'tarishim 150 shtangani yelkamga qo'yib yurishimni bir his qilib ko'rsa gap ukolda emasligini tushunib yeta oladi agar ukol qilib ishish ilojsiz bo'lganda ukol aptekada sotadi men buni olib hamma ishardi
Hech qanaqa ukol xotirani rivojlantirmaydi. Protein ichsam zarari yo'qmi? Boyaga ahmoqona savoldan keyingi bu ikkinchi chempion savol. Yo'q, zarari yo'q, umuman zarari yo'q. Bemalol ichuvlar. Tug'ilgandan beri protein ichadi hozirgi bolalar. Kashalar bilan protein sostavi bir xil. Ovoz yaxshi. Proteinga mana aloqasi yo'q. Ichuvring. Ichuvring. Chiroyli qomatni chiqarish jarayonida eng qiyin narsa nima? Dietani sabrga chidash. Aha, kuchli xotiraga eng qiyin narsa kuchli xotirani shakllantirishda bu muntazamlik. Kun qoldirmasdan shug'ullanish kerak. O'sha qiyin. Kachoklar urushishi biladimi? Kachoklar urushishi biladimi? Yo, agar urushish ustida ishlasa, hamma o'rganadi. Urushish ustida ishlamasa, qaytarib turmasa, urushishi biladigan bola ham urushmaydi. Urushishi bilmaydigan odam bilan urushishi bilmaydigan kachok urushsa, urushishi bilmaydigan kachok yutadi. Fiziki kuch qotdi. Boyaga ahmoqona savol, 3-chi chempion deylik buni ham. Aqlli odamlar urushishi biladi, demak, xotirasi kuchli insonlar. Nu, men bilaman, qolganlarni bilmayman. Urushni o'rgansa biladi, bilmasa bilmaydi. Vazni og'ir odam kam yashaydimi? Vazni og'ir odam endi Alloh taqdirini yozib qo'ygan bo'ladi-yu har bitta bandasini. Lekin bitta narsaga uvering gapiraman. Suyaklari tezroq artroz bo'lib, yuraklari tezroq charchab, aql faoliyatidan to ruhiyatigacha sinib bo'ladi. Aniga jir vazn nazar sizga. Albatta. Vazni og'ir odam umrini ham og'ir qovaradi. Ortiqcha vazn xotiraga salbiy ta'sir qiladi 100%. Pulim yo'q, fitness klubga chiqish uchun nima qilay? Arzonroq fitness klubga chiqing. Ey, dak. Xotiraga pulga aloqasi bormi degan deydi. Yo, kursingizga qatnashgan pulim yo'q deydi vazirlar. Google da ma'lumot bor. Sal ko'proq vaqtingiz ketadi. Nu, o'rgansam bola. Sportda yaxshi natija ko'rsatish uchun necha soat uxlash kerak? Minimum 6 soat. Agar ishlarini rivojini joyiga qo'ygan bo'lsa, rivojini joyiga qo'ymaydigan bizdelnik bola bo'lsa, iloji bo'lsa uxlamasin. Bu yerda har xil javob beramiz. Minimum 8 soat. Mushaklarni o'stirishdagi eng katta xato. Har kuni trenirovka qilish va noto'g'ri ovqatlanish. Xotirani o'stirishdagi eng katta xato kam uxlash. Mashg'ulotlar orasida slishkim katta yana qoldirib olish. Xotirada imini har kuni trenirovka qilish kerak. Intensivnost ko'p bo'lish shart sizlarga. Mushaklarni o'stirishdagi eng katta afsona. Bu ham har kuni trenirovka qilish. Har kuni trenirovka qilsa mushak o'sadi, afsonami? Afsona. Xotirani xotiradagi eng katta afsona foto xotira. Ya'ni tug'ma qanaqadir odamni ko'rib nimadir eslab qoladi, unaqa insonlar yo'q. Mushaklar uchun va xotira uchun eng foydali oziqa. O'zimni fikrimni gapirgandim. Zelin. I go'sh. Nima uchun e'tibor berganmisizlar? Zelin bilan go'sh qo'yib beradi-yu har safar ikkalasi zo'r. Zelin hazm qiladi, go'sh mishishni kletka, ya'ni anaqalarni строительный материал, qurilish materiali. Zelin bilan go'sht. Mushaklar uchun. Mushaklar uchun. Ikkalasi zo'r. Zelin. Mening fikrim bo'yicha shu ikkalasida men juda ham yaxshi natijaga erishdim. Juda o'xshar ekan, zelin bilan baliq. Men shunaqa. Kreatin o'zi xotiraga primoy ta'sir qiladi-da, baliqda ko'p. Zelin bilan baliq. Yaxshi. Nimaga hamma har xil narsa tavsiya qiladi? Chunki hammani organizmi har xil, hammaga har xil narsa yoqadi, o'shaning uchun hamma har xil ta'sir qiladi. Iloji boricha shunaqa odamlar hammani metodikasini qilib ko'rsin, kimniki yaxshi ishlasa qolsin. Balki uni genetikasi bir-biriga yaqindir, balki meniki tushmas. Xotira tavsiyalarini vobshe hech kim eshitmagan yana yaxshi, chunki u xotira prinsipi ishlashini deyarli hech kim tushunmaydi. Iloji bo'lsa menga kelinglar. 11 yil umrim ketdi shu narsaga. Ayollar kachoklarni yaxshi ko'rishadimi yoki aqllilarnimi? Ikkalasini birlashtirganini ko'proq yaxshi ko'rishadim. To'g'ri. Shu ikkalasini qilmasdan pul topsa, uni pulini olib turib, boyiga qarab telefon qiladi. Ayollar puli borni yaxshi ko'rishadi. Puli borlarni pulini yaxshi ko'radi deylik, shunda to'g'ri bo'ladi. Yo'q, mana mana shu yerga bitta oydinlik kirib ketaylik. Mujiki, hurmatli erkaklar, erkaklar uchun podkast, ayollar ham ko'rsa men xursand bo'laman, boy aytganimdek. Puli borlarni ayollar tanlashi men uchun normal holat. Pulam bitta nimadir belgisi, to'g'ri, erkak kishi nimadir qilib qo'yibdi, shu puli bor ekan. To'g'ri, biz ham misol uchun men shaxsan tashqi ko'rinishga qarab tanlaganman. Bu haligi bu to'g'ri, bu filtrlardan biridir-da, baribir. Qaraysiz, chiroyliga qaraysiz, boshqasi narsaga qaraysiz. Erkak kishida ham pul bo'lishi, ayol kishi bu orqali tanlashi mening nazarimda endi pul birinchi o'rinda bo'lishi shart emas.
kerak emas unaqa. Lekin o'shulardan biri bo'lsa bu daston ustida hisoblayman. Men ham tashqi ko'rinishga qarab tanlaganman. Pul bilan tanlashga imkoniyatim bo'lgan Davron. Oldindan o'zimga qaragan yigitman. Bo'lgan imkoniyat puli bordan, daje hayotida adashib qolib turmush qulamiz deydigandan bo'lgan imkoniyat nimaga bo'lmagan? Konechno, da, sharoitingizni qilib beraman deydigan, no o'zini ichida yasha olmaydi odam unda. O'zini yasha olmaydi, o'zida yasha olmaydi u odam. O'zi biladi-yu baribir. Bitta pog'ona pastda i u o'zimni yayim emas, u man emas uje. To'xtanglar, noto'g'ri tushunmasligingiz uchun ayol kishi, erkak kishini puliga qarab tanlashini normal deb bilaman. Teskarisini aytganim. Puliga qarab tanlash normal edi. Endi hammasi puliga qarab ehtiyojini o'ylaydi-ku, no baribir nafs degan tuyg'u baribir e'tibor beriladi tashqi ko'rinishlariga ham. Erkaklarimiz o'zini ustida ham ishlab tursa bo'lardi. Ketdik. 60 yoshda ham kachok bo'lish yoki xotirani kuchaytirish mumkinmi? Xotirani bilmadim-u, lekin kachok bo'lish juda oson. Unda o'zi medikamentoz yordam beradi chunki 60 yoshda testosteron 0 bo'ladi. Ya'ni sun'iy testosteron olib turish qo'rqinchli emas doktor nazoratida. Organizm o'zini 18 yoshman deb o'ylab, mishishni struktura tuzilib boraveradi, buzilmasdan chiroyli qilib o'saveradi. Mumkin. Oldinlari odamlarning xotirasi kuchli bo'lganmi yoki mushaklari katta bo'lganmi? Ikkalasi ham zo'r bo'lgan. Chunki o'rtada telefon degan narsa bo'lmagan. Telefon yo'q, kalkulyator bo'lmagan-ku, oddiy hisoblaylik, miyada hisoblashga majbur edik. Ну hozir men zo'rmaning. Ne, hozirgi tak xotira chempionatlar hozir natijalar ancha yaxshiroq. Oldingidan. Oldingidan-da, hozir endi sportsmenlar rivojlanadi-yu boshqa sportlarda ham. Bizda ham primerna shunaqa rekord yangilanib. Ну umumiy xotirani olib qarasak, unaqa sportsmenlarni yoki tam xotirasi kuchli insonlar emas. Menimcha oldinlari kuchliroq bo'lganda. Da, muskullar masalasida ham eski paytdagi muskulmenlar o'lim kam bo'lgan, juda ham kam bo'lgan, juda ham kam, pastda yo'q bo'lgan. 80-70 yillardagilar statistikasini o'qiyman. Hozirgi kunda medikamentozli dozirovkalar aralashib ketgandan keyin o'lim ko'payib ketdi. Qo'y go'shti testosteronni ko'paytiradimi? Qo'y go'shti xotirani yaxshilaydimi? Testosteronni qo'y go'shti ko'paytirmaydi. Qo'y yog' bor-ku, yog'li mahsulot to'g'ri yog' testosteronni ko'taradi yaxshigina. Prosta qo'y go'shtining xolesterin yo'q bo'lganligi, lekin testosteron ko'tarish to'g'risida hech eshitmaganman. Testosteronni faqat fizik nagruzka to'g'ri dieta ko'taradi. Agar qo'y go'shti testosteronni ko'tarish fakt bo'lganda, u ham GM ga o'xshab hamma o'chiritda sotib olardi qo'yni. O'zimizning shaklimizda o'chirit. Qo'yni sotib olish bo'yicha GM sotib olganda sotib olardi qo'yni ham. Xotiraga daxli yo'q. Testosteronni va xotirani kamaytiruvchi oziqlar. Shirinlik. Shirinlik. Alkogol. Yaxshi, yaxshi. Lekin kola ichib turib xotirada yaxshi bo'lgansiz menimcha. Shirinlik yo'q. Mana bitta zo'r narsa aytaman, kola. Chempionatlarda 1 soatlik yodlashlarda kola ichish. Long termda uzoq muddatda xotirangizga yomon ta'sir qiladi. Lekin qisqada yaxshi. Da, misol uchun 40 minutlik test bo'lsa, bir banka kola foydali. Demak, insulin ozgina yordam beradi. Ko'tarib nanga tushirib olish. Yaxshi. Hisobga olamiz. Savolni tugadimi? Tak, blitz tugadi. Xudo xolisa menimcha podkastimiz ham sekin o'z nihoyasiga yetib qoldi. Ikkinchi unikalni случай bu narsa menimcha. Ikkinchi marta birinchi mehmonimiz bo'ldingiz. Hozir ovozini hammasini umid qilamiz bu safar yaxshi chiqishiga. Da. Bo'ldi, sizlar sog'lig'ingiz. Tak, ladna, Ahat aka Xudoyarov legenda. Bitta masalani yana mana teslatib o'taman. Pastga yozinglar savol, obязательно telefonlarni qoldiringlar, biz sizlar bilan bog'lanamiz. Albatta. Eng zo'r savol bergan, eng zo'r izoh yozgan insonni Ahat aka bilan ko'rishtiraman, Xudo xolisa va konsultatsiya olishingiz mumkin bo'ladi. Davronni o'zi ham shu yerda bo'ladi, va. Da, obязательно. Men o'zim sizlarni olib boraman. Sizlarga zo'r imkoniyat bo'ladi. Aka kelganingiz uchun rahmat. Rahmat. Menga faxr. Mana shunday yigit bilan o'tirib, uzun ustida ishlagan, xotirasini ustida ishlagan yigit bilan o'tirib, nimadir o'rganish, yonma-yon turib treningga qalish. Hayot yo'limda faqat muskulimni o'zi xizmat qilishi ham, xotiram ham shunga yarasha kerak bo'ladi, o'rganib turamiz endi, xudo xolisa. Yo'q, o'zi buna bo'lish uchun. Bu boshlanish shunaqa bo'lsa, ko'pchilik bilmaydi. Yaxshi natija qilish uchun fitnesda juda katta bilim bazasiga ega bo'lish kerak.
Bunlar, ben imin de şu narsan kopçurmayı. Hiç am, hani kaç ki topu idgen gibi var. Bu mu gengi yap? Mifu. Umumam, o mesh mif. Cüzü katta miflenen var. Çünkü en ağır narsa bitti insanın hayat tarzını özgertirip, o şey özgertirgen narsa kayfligini çüntürüp, o otakıyın narsa. Aka, ona kadar obunachiligi, podkast kuzatuvchilariga qanaqa tilaklaringiz bo'lsa, oxirgi gap sizga. Konechno, bugungi kundagi eng mukammal bo'lgan so'zni yana gapirib o'tib ketamiz cho'ta. Har bir ishimizda o'rtamizga bitta guvoh kirib oldi-yu, misol uchun mana shu guvoh kirib oldi-da hamma ishimizni, ayniqsa yaxshi ko'rganlarimizni orasiga kirib oldi, qanaqadir chalg'itdi, boya gapirib o'tib ketdim-ku. Er-xotinning o'rtasiga telefon kirdi. İkita paranın ortasına telefon kurdu, akukanın ortasına telefon kurdu, yani gaplaştırmaya koydu akukı. Sınıfdaşlar ortasına telefon kurdu. İlacı barca hatta haftasına bir martta telefondan keçip durup, yaxşı korganlarımız buna konuşup durulik, haftasına bir martta yine. Umur cüdeyem ganimet eken, yok atışlar cüdeyem tez, topuştan kora. Umur otken sarı topuş cüdeyim bu kalırken, aynısı Franklin'de. Hammaga yaxshi Franklin tilaymiz. Undan tashqari defitsit bo'lgan narsani tilaymiz. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Ungacha o'sha gapda. Baxtli bo'linglar. Baxtli bo'linglar. Baka-baka. Avval qarz hech olmaysiz. Amalladik-ku bugun. Endi buyog'iga yaxshi chiqsa bo'ldi.